Xo'p, tahlilni boshlaymiz. 31-misolga e'tibor berasizlar. 31da y teng -8x + 3 y teng x to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik funksiyasini toping. Mana bu funksiyani y teng x ga nisbatan simmetrikini topish uchun teskarisi topiladi bo'ldi. Teskari funksiya degani tenglamaga o'xshab x topib berasan degan. Olib o'taman. +8x bo'ladi. 3 turibdi joyida -y o'ngga olib o'tdi. Maqsad x topish. 3 - y bo'lingan 8. X topildi. Topilgandan keyin x bilan y joyini almashtirib qo'yamiz. Y teng 3 - x bo'lingan 8 degan javob ekan. Bo'ldi. Birinchisining javobi shu. Ya'ni berilgan funksiyani teskarisi topishimiz kerak ekan, y teng x ga nisbatan desa, ox desa y ga minus qo'yib chiqardik. Oy yo'qqa nisbatan desa, x oldiga minus qo'yib chiqardik. Endi y teng x desa, teskari funksiya topardik. Esga tushdi? Bo'ldi. Savol yo'qmi? Keyingisi 32-misol. ABC'da parallelogramda D o'tmas burchak. A, B, C, D. D o'tmas burchak. Y nuqta AB tomonda o'tadi. Y nuqta. Va agar AE EB to'g'ri 5 nisbatda bo'lsa, to'g'ri x 5x tushundinglarmi? A yo'q, B C D E to'rtburchak yuzasi. B C D E. Mana bu to'rtburchak yuzasini ko'ryapsizlarmi? Shu to'rtburchak yuzasini deyapti AED uchburchak yuziga nisbati. Demak, bunday qilamiz, sizlar bilan kelishamiz. S 1 deb tursam bo'ladimi mana bu joyda? Buni S1 bo'lib S2 ni so'rayapti deb qo'ya qolay. Rozimisizlar? Endi sizlarga savol. Parallelogramni mana bu diagonalni tortadigan bo'lsam agar, nima paydo bo'ldi? Uchburchakmi? Xossa bordi. Uchburchak uchidan ixtiyoriy kesma tushsa, borgan tomoni qanaqa nisbatda bo'lsa, yuzi ham shunaqa nisbatda bo'ladi. Mana bu joy demak bizada 4 ta s bo'lgan ekan, bu joy 5 ta. Yetib bormi shu gapim? Qaytaraman. Uchburchakda bitta kesma tushsa agar, tagi 3-4 nisbatda bo'ladigan bo'lsa, yuzalar ham xuddi shunaqa 3s 4s degan qoida bo'lardi. Shundan foydalanib aytayapman, tushunarli? Endi sizlarga savol. Diagonal butun parallelogram yuzini teng ikkita bo'lakka bo'ladimi? Teng yuzaga bo'ladimi? Yarmi nechta yuza bo'lyapti? 9s. Unda bu yoqda nechta s bo'ladi? Tushundinglar ma'nosini? Qaytaraman. Mana bu joy jami 9s, unda bu yoqda ham 9 ta s. To'rtburchak yuzasi jami necha s? Tagichi slar ketsa 7 taqsim 2 nisbatdagi. Tushundinglar? Keyingi misol. 33. 33da agar prizmaning qirralar soni bilan yoqlar soni yig'indisi 30 bo'lsa, uning uchlar sonini toping. Qaranglar. Prizmani tushuntirishga harakat qilamiz qonun qoidalarini. Vaqtincha bo'lsa ham qaranglar. Prizma xuddi ana atir idishlari bor, korobkalar. Cho'zinchoq holatda bo'laman. Yetib bordim mana. Mana shu prizma bo'ladi. To'g'rimi? Prizma, paralleliped mana shunaqa. Prizmani eslab qolibdi. Yaxshi taklif beraman sizlarga. Ba'zi o'tmagan mavzularni o'tib ketishga harakat qilamiz. Ulgurmagan mavzularimiz kelishdiki, qaranglar. Mana shu holatda prizmani nomi to'rtburchakli prizma deyiladi. Tagi nimadan iborat? To'rtburchakdan iborat. Demak, to'rtburchakli deyilar ekan. Uchburchak chizsam tagiga uchburchakli, tushunarli? Tomoni nechta ekan? Nima deb o'qilar ekan? To'rtburchaklik. Endi qaranglar. Sizlarga savol. Mana shu prizmaning tomon 4 ta bo'lsa, savol, qirrasi nechta? Qirra. Bitta qirra, ikkita, 3 ta, 4 ta qirra tagida, tepa 4 ta, ustun 4 ta. Nima? 12 ta baraka topib ko'rlar, 12 ta, adashmanglar. Savol, o'zi nechta edi? 4 talikmidi? 12 chiqdimi? 3 barobar ko'p ekanda. 3n degan qoida bo'lyapti. Qirra 3n. Mana bu n 4 bo'lsa agar 12 degan javob chiqadi. Tagi 3 burchakli bo'lsa agar 9 ta qirra chiqadi. Tushunyapsizlar? Formulasini qo'yapman. Hozir qirrani formulasi 3n desam esdan chiqarib qo'yasiz bir haftadan keyin, 2 haftadan keyin. Tushunyapsiz? Ma'nosi shu. Endi yoq degan tushuncha bor. Yoq degan 4 ta yoq, 4 ta devor. Atrof o'ralgan devor 4 ta. Pasti ham, tepasi ham yoq. Pastki yoq, yuqori yoq, tepada yoqlar, asoslari. Demak, yoqlar nechta ekan? 4 ta devor, 6 ta. O'zi nomi nima edi buni?
to'rtburchaklik ikkita ko'p bo'lar ekanda. Savol, uchburchakli bo'lgan paytida ham yoq devor 3 ta bo'ladimi? Tepa past bilan jami nechta bo'ladi? 5 ta bo'lyaptimi? Xulosa har doim ikkita ko'proq bo'lar ekan. Nimani hisobi ikkita ko'p? Devoring o'sha bo'laveradi. Tepa past qo'shilib qo'yapti-da. Tushundinglarmi? Keyingisi 3 masalasi. 3. Mana bitta 3 bor, ikkita 3 bor, 4 ta. Tepada ham 4 ta. Nechta ekan? 8 tami? 2 barobar ko'p bo'lar ekanmi 3? Menimcha tushunarli bo'ldi. Endi sekin shartni o'qing. Shartni qaranglar. Agar prizmaning qirralar soni bilan, mana qirralar soni nima deyiladigan qirralar soni? Mana bu 3 deyapti. Yoqlar sonini yig'indisi, yoqlar nima edi? n+2. Yig'indisi qo'shish kerak deganim qaranglar. 30 chiqadi deyapti. Uchlarini nechta deyapti? 3 degan mana bu 2ni so'rayaptimi shunda? Kelinglar topamiz tenglar mana. 4n teng 28, n teng nimaga? 7 ta deganicha, tagi 4 burchak 5 burchak bo'lmagan, 7 burchak bo'lgan ekan tagi. Tushunyapsizlar? Tepasiga 7 burchak bo'lgan. Demak, 3 nechta bo'ladi jami? 14 ta 3 bo'lgan ekan. Tushundinglar ma'nosini? E'tiborim sal bo'lsa ham bo'ladi. Keyingisi. Xo'p, 34. 4-chi hadi 18 ga teng arifmetik progressiya. A4 18. Dastlabki n hadining yig'indisi 570, Sn 570. Nechtaligini bilmaymiz. Progressiyaning 10 Sn emas, dastlabki 15 ta ekan, uzr. 15 tasining yig'indisi 570 ekan. Progressiyaning 7-chi hadini toping. A7 so'roq. Yaxshi. Birinchi qiladigan ishimiz. S15 degani A1 boshi A15 oxiri bo'lamiz 2 gami. Va hadlari soni n ga 15 qo'ydim. Yetib bordim. Formulasini eslatib ketaman. Sn teng A1 plus An bo'lu 2 ko'paytirib n midi? Esga tushdim shu qoida. Boshi oxiri birinchisi 15-chisi. N nechtaligi tushunarli? 570. Endi qarashib orasizlar. Bu yoqqa bo'lsam agar 30 A1 plus A15 bo'lingan 2 teng 38 ga proporsiya qilsam. A1 plus A15 teng 70. Qaranglar. Menda ikki xil holat bor hozir. A1 bilan A15 ni berilgan A4 qilib ishlasam bo'ladi. Xohlasam A1 bilan A15 ni o'rtasida A8 bor desam bo'ladi. Xossa qilsam bo'ladi. Xossa keladimi, bu keladimi? Birinchisi keladimi? Yaxshi, birinchi bo'yicha ketamiz. Xossa kelsa tez chiqadi xolos. A8 tezda 38 chiqib qoladi. Bo'ldi, javob chiqadi birpasda. Tushunamanmi, ishlasi chiqib ketadi. Mayli. Sizlar aytgan yo'l bilan ketamiz hozir. A1 o'rniga qaranglar, mana bir chekka yozyapman. A1 o'zi aslida A4 lik qilmoqchiman. 1 dan ayiramiz 4 da. -3 da esga tushdimi? A5 A4 lik qilyapman. 5 dan ayiraman 4 da. Plus bitta esga tushdimi? Bularni joylashtiramiz. Tushundinglar? Uzr, A15 ekan. Unda bu 11 ta D bo'ladimi? Joylashtiramiz. A4 minus 3 ta D qo'shilgan A4 plus 11 ta D 76 ga teng. Ikkita A4 mi? A4 o'zi nechi? E'tiborni qayerdan kelganligi? Plus 8 ta D 76. Nechi bo'ladi bu? 36. Ayiramiz. 40. D nechi ekan? Tushundinglarmi 5ligini? D 5 bo'lgan ekan. D bor, A4 bor. A7 ni topish men uchun muammo emas. A4 deyman. Ayirsam plus 3 ta D. Qo'yamiz o'rniga. A4imiz 18 plus 3 kara 5, 15 javobi 33 ekan. Tushundinglarmi? Savol yo'qmi? Keyingisiga o'tdik. 35. fx funksiya berilyapti. 20 ta tangent x minus 20 x plus 5 pi plus 8. Endi qaranglar-da. Chegara beryapti. Minus pi taqsim 4 dan pi taqsim 4 gacha oraliqda deyapti. Eng katta qiymatini toping deyapti. To'g'rimi? Shunaqa savolmidi? Endi qaranglar. Bu oraliqdagi eng katta eng kichik qiymat topish degan mavzu bu. Hosil olardik, nolga tenglardik. Javob oralig'ida bo'lsa,
oraliqdagi sonni va chegaralangan 3 ta son topardik. Ichida eng kattasi bu ekan derdik. Esingizga tushdimi? Oraliqda degan mavzu bo'lardi alohida. O'sha mavzu. Hosil olamiz funksiyadan. Funksiyani hosilasi teng 20 tangens 1 taqsim kosinus kvadrat x. 20 x niki. 20 mana bular sonlar 0 bo'lib ketadi. Teng oxiri 0. Hosilab 0 ga tenglashtiramiz dedik. Xo'p, 20 ga qisqartirib olsam 1 taqsim kosinus kvadrat x teng nimaga? 1 ga. Mana minus 1 bu yoqqa o'tib ketdi, plus 1 bo'lib, tushunarli? Savol yo'qmi? Xo'p, endi qaranglar. Proporsiya qildim. Kosinus kvadrat x teng 1 ga. Mana shu holatda darajani pasaytirdim. 1, chunki plus minus 1 qilib yo'llarni birlashtirib cho'zilib ketadi. 1 plus kosinus 2x daraja pasaydi, bu 2x bo'lib ketdi. Taqsim 2 teng nimaga? 1 ga. Sal fikr qilaylik birdaniga. 2 1 o'tsa kosinus 2x teng nimaga ekan? Tushundinglar? Xususiy holat 1 ga 0 gradus teng bo'ladi. Plus har 2 pi 2 ga bo'lsam 0 shart emas, tashlab yubordik. Pi n. Birinchisiga 0 bersam x qanaqa javob chiqaradi? 0 gradus. 1 bersam pi, minus 1 bersam minus pi. Qolganlari qiziq emas o'zi aslida. Chunki 2 bersam 2 pi, 3 pi ketaveradimi? Chegarada nima qilyapti? Chiqib ketyapti. Kerak bo'lsa bular ham chiqib ketgan. Shuni ko'rsatyapman xolos sizlarga. Demak, faqat chegaraga qaysi biri tushdi? 0 gradus. Bu nima degani? Minus 45 ni qo'yasan misolingga. 45 ni qo'yasan va nimani qo'yasan? 3 ta javob chiqadi. Shulardan eng kattasi kerak. Tushundinglar? Xo'p, ketdik. Birinchi x ga minus pi taqsim 4 qo'yapmiz. Demak, men bunga qo'yib chiqyapman. 20 ko'paygan minus 45 kelsa tog' funksiya oldiga chiqaradim. 45 ta nima bo'ladi? Tushundinglar minus chiqarganligimi? Bo'ldi. Minus olib kelsam bu yoqqa, plus olib ketadimi ishorasi? Pi taqsim 45 qo'ymaylik, pi qilib qo'yaveringlar bu yoqqa. 5 pi plus nima ekan? 8. Qisqarsa nechi qoladi? To'g'ri yozdim shartini. Bo'ldi. Hammasi joyida, minus. Mana minus qo'ydim buni. Ha, mana bu yerda biz pi ga minus qo'yapmiz-da hozir. Shuni plus olib ketadimi? To'g'ri qo'yapmiz a? Mana bu joyda demak minus 18 pi, minus 18 plus 8. 10 pi minus 12 bo'ldimi? To'g'ri ish qildimmi? Bo'ldi. Xo'p, keyingi pi taqsim 4 ni qo'yapmiz endi. 45 ta nima bo'ladi? 1 bo'ladi. Minus 20 ko'paytirib pi taqsim 4 plus 5 pi plus nima ekan? 8 ekan. Qisqarsa 5 qoladi. 5 pi ketadi-da, 0 bo'lib ketadi mana bular. Javobi shuni 20 8 ga o'xshab turibdi o'zi. Xo'p, 0 ni qo'yamiz. 0 ni qo'yadigan bo'lsam agar 0 gradus tangens nima bo'ladi? 20 kira 0 bo'ladi. 0 qo'ysam 20 kira 0 tushib qoladi bu ham. Faqat nima qolar ekan? 5 pi plus mana bu javobni o'zi qolib ketyaptimi qaranglar? Bu yoqlar tushib qolib 3 ta javob chiqdi. Mana 1 2 3. Eng kattasi kerakmi bizga? 28. Chunki nimaga? Mana buni 3 14 sifatida qarasam, olani 3 deb turay. 3 kira 5 15, 8 ni qo'shsa 23, taxminan 23,5 24 atrofida son. Olani 23 mana. Mana bu son taxminan 3 sam 30 ayirsam 18, 18 19 atrofida javob bu ham, tushunarli? Demak, eng katta javob 28 bo'lgan ekan, tushunarli? Endi qaranglar-da. Variant 28 bor ekan. Menda shubha nima bo'ldi? Qaranglar. Balkim oradagi qaysidir gradusda 30 dami yoki deylik o'sha 0 gradusdan bilmaslikda biz balkim kattaroq javob chiqarib qo'yar, bundan ham degan fikr bor edi, tushunyapsizlar? Variantda to'g'risini aytaman. O'quvchi nima qiladi? Mana shu ikkalasini qo'yib ko'radi, tinchgina. Qarasa 28 bor. Shuni bosib olgan ko'pchilik. To'g'rimi yo'q? Kim shunaqa qilib qo'l ko'tarsin? Va to'g'riligini xursand o'tiribdi hozir. Bu ishim to'g'ri ekan deb o'ylayapti. Ishoninglar, omadinglar kelib qolgan hozir. Tushuntira oldimmi? Ertaga nima demoqchiman? Mabodo deylik oradagi gradusdan katta javob chiqib qolsa, sizlar faqat ikki chekkani hisobini olib yuraversa, o'rtada javob chiqib qolgan bo'ladi, tushunarli? O'shaning uchun ham chegara bilan ish hal bo'lmaydi. Hozir yaxshi omad kelib qolibdi, oxirigacha bo'lsin iloyim. Lekin yo'nalish shunaqa bo'ladi, tushuntira oldimmi? Bo'ldi. Endi qaranglar, mabodo deylik o'shani qo'ygan payt 28 turibdi javobda va variantdagi eng katta javob 28 bo'lsa, agar o'ylab o'tiring, shuni belgilab kerak. Mana shubham nima bo'lyapti? 28 bo'lsa, bu yoqda 37 turibdi.
13 ildiz osti 3 plus 17. Xullas, undan katta javob ikkita bor-da. Balki ular kattaroqdir degan shubham bor edi. Tushundinglarmi? Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Keyingi misollarimizda o'zicha o'ylamasdan shuni belgilasa bo'lar ekan. Nimaga deng? Ha, to'ppa-to'g'ri. Shunchaki mana bunaqa narsaga qaranglar. Mana bularni qo'ysak, pi qisqaradi, faqat mana bitasini to'g'ri deb qo'yapti, qaranglar. Qolganlarida, masalan, oradagi gradus bilan boshqasi bo'ladimi? Pi saqlanib qolaveradi, variantda pili javob yo'q ekan. Yaxshi, bo'ldi. Rostlamadinglar gapni. Variantni o'zgartirish mumkin edi-da. Yaxshi, yaxshi. Muhim tushundinglarmi yo'nalishni? Boshqa misollar ham qo'llasa bo'ladi, xullas. Tushundinglar. Keyingisi 36 ga o'tdik. To'plamlar nazariyasi. Esdami? 36. Ikki xil o'rganishimiz mumkin. Birinchisi qarang. A to'plam, B to'plam, C to'plam. Sig'dirib olsak bo'ldi. 4 2 5. 4 2 5 9 1 19 8 14 12 11 10 6 15 13 A B C to'plam tashqarida ham bor ekan. 16 18 20. Mana 7 3 7 sifatdan ham bitta ekan. 7 va 3 ham bor ekan mana. Shuncha son. E'tibor berib turinglar. Bizdan so'rayapti A bilan B ni birlashmasi kesishma C shtrix. Yaxshi. A bilan B ni birlashmasi kesishma C ni shtrixi. Shu nima bo'ladi? Avval ozgina sizga ta'rif beray, nimaligini. Qaranglar, eslatma sifatida. Mana bu joy mana shu A to'plam bo'lsin. Mana shu A to'plam, tushundinglar mana. Mana bu bo'sh joyni ko'ryapsizmi? Mana shu A shtrix deyiladi. Tashqarisi. Dumaloq bu A to'plam bo'lsa, dumaloq tashqarisi to'rtburchak orasidagi joylar A shtrix deyiladi. Mana bu U degan universal to'plam, hamma narsa bor degan. Mana shu xonada o'tirgan, mana shu xonamiz universal to'plam. Tushundinglar? Uni elementlari biz. Masalan, qizlar alohida bitta to'plam bo'lsin, bolalar alohida bitta to'plam, parta degan alohida to'plamlarimiz bor, kitob, daftar alohida to'plamlarimiz bor. Savol, mana shu hamma to'plamlarni qo'shib chiqsam, hammasini universal xonani to'plam chiqib keladimi? Tushundinglar gapim? Xuddi shunaqa narsa. Demak, xonada faqatgina A to'plam bor. Atrofdagi elementlar A shtrix bo'ladi, tushunarli? O'z-o'zidan universal to'plam teng A bilan A shtrix nimasiga? Tushundinglar ma'nosini? Endi qaranglar. A shtrix nimaga teng? Universal minus nimaga? Xulosa, bizga nima deyapti? O'zimizcha o'rganib olaylik. Biror bir shtrix deganicha o'zini dumalog'idan tashqarisidagi hammasi tushuniladi. Tushundinglarmi yo'q? Demak, mana bu joyda C shtrix deyapti. C ni dumalog'ini ko'ryapsizlarmi? Shuni tashqarisidagi jamiki sonlar C shtrix. A larning ichida yurgan bo'lsa qizig'i yo'q. Shu dumalog'i tashqarisi bo'lsa bo'ldi. Tushuntira oldimmi yo'q? Mana shu C shtrix. Ko'pchilik mana bu joy C shtrix deb o'ylaydi-da, 3 tani. O'zini kurgun tashqarisi. Tushunarli gapim? Bo'ldi. Endi qaranglar. Ikki xil o'ylashimiz mumkin. Birinchisi, ya'ni og'zdan gaplashamiz ozgina sizlar bilan. Keyin yozmasini ham ko'rishga harakat qilamiz. A bilan B ni birlashmasi. Mana bunaqa narsa. Mana A to'plam, mana B to'plam. Mana qara, birlashma degani mana bu narsa birlashma degani. Mana shu hammasi ikkita to'plamni ustma-ust tushib ketgan, hamma o'rab turgan joy. Tushundinglarmi, birlashma degan? Hamma yuzi. Endi bu birinchisi. Ikkinchisi, A to'plam bilan B to'plamni kesishmasi deydi. Mana bu joy bilan. Tushundinglarmi ma'nosini? Kesishma. Esga tushdimi? Bo'ldi. Endi sekin gaplashamiz. A bilan B ni birlashmasi degani, bo'yalgan yuzasi degani? Diqqat qilinglar. Men o'chiraman. Mana A ni dumalog'i, mana B ni dumalog'im. Mana shu ichidagi hamma raqam birlashyapti, qaranglarchi. Shu hozirgi mana qo'zishchi javobi shu hozir. Tushundinglarmi gapim? Kim yaxshi tushunmadi mana shu joyga? Qaranglar. A ni dumalog'i, B ni dumalog'i, mana bu belgi, mana bu belgi. Shu dumalog'lar hammasi bo'yab chiqish kerak degan. Mana o'chiryapman qo'lim bilan, ikkita dumaloq bo'yab chiqaman hammasini ustidan. Tushunarli? Javob chiqdi hozir, qo'zishchi. C shtrix nima degani? C dumalog'ning tashqarisi. Tushundinglar? Bu degani
Ikkalasini kechishtirgin desam qaranglar. Mana bu joyni ko'ryapsizlar, mana bu joyga qaranglar. Mana shu dumaloq nimaning javobi ichi? Hammasi. Men qo's ichinikini qaranglarchi. Hammasining shu joyi qo's ichiligini. E'tibor beringlar endi. S' o'zini dumalog'ini tashqarisimi? Qaranglar. Sizlarga savol. Kesishgan joy mana bu joy bo'ladimi? Yetib bordimmi yo'qmi? Chunki men bu yerda kesishmaydi tashqari bilan baribir hayotda. To'g'ri javob qaranglar endi. 3 6 7 8 11 13 bo'lib ketadi. Bormi shunaqa javob? Bormi shunaqa? Qaysi javob degan? Amallab tushundikda, hozir bir nimalar qilib o'zimizcha endi. Endi yozmasi qanaqa bo'ladi? Qaranglar. Erinmasdan yozish kerak bunday qaranglar. A to'plam sistemani qo'shamiz. Nimalar bor unda qaraymiz. Bir chekani tartib bo'yicha aytamiz. 2 qaranglar. 3 4 5 6 7 13 bo'ldimi? B to'plam yozamiz erinmasdan. B to'plam qaranglar, bir chekani 1 3 xos 1 3 5 7 8 11 mi? Mana 14 midi? 9 ham bor ekan. 14 19 mi? Tushundinglarmi? S to'plamda nima bor qaranglar. S to'plamda 20, yo'q, 20 debman. 1 2 4 5 10 9 10 9 10 11 10 bo'ldimi? S shtrixda nima borsa qarab turinglar. Mana dumaloq ko'ryapsizlar? Shuni tashqarisida jami 2 sonlar bor. Endi bunday qilamiz. Qo'shib, sistemani qo'shib. Tashqaridan hisoblar birinchi. Mana bunday qilamiz. Mana dumaloq tashqarisi qarang, sarti bilan nimalar bor qaranglar. 3 sanaymiz. 3 6 7 8 13 14 15 16 18 20 mi? 16 18 qarang, qolib ketish ehtimoli ham bor-da, nomard. Shuncha ish bor. Endi yozib chiqdik sizlar bilan. Endi misol ishlaymiz. Qarang, qanaqa bo'ladi? A bilan B ni birlashmasi degani hamma uchragan son degan. Raqam sifatida, grafik emas, raqam sifatida gaplashsa, hamma jamiki ham xuddan ekuk bor-ku. Ekukida bunda 2 bilan 5 bor ekan, qaranglar. Ekukida. Bunda 2 bilan deylik 7 bor ekan. Nima olinadi desa, 2 5 7 ham olinadi. Takrorlangan nomkitolar esga tushdimi? Shunaqa narsa bu ham. Demak, A bilan B ni birlashmasi nima bo'ladi, qaranglar. 1 2 qaranglar. Mana 1 2 3 yana nima? 4 5 qaranglar. 6 ham olinadi o'xshamasa ham. Ikkita o'xshashdan bittasi olinadi. 7 8 9 13 14 15 19. Endi sizlarga savol. Mana shu raqamlar boya aytgan ikkita dumaloqni bormi yo'qmi desa bor deymiz. Biz hozir shuni topyapmiz, yozmasini sizlar bilan, chizmasini biz. Endi mana bu ikkalasini nima qilish kerak? Kesishtirish kerak. Kesishma degani ikkalasida ham bor joylar degan. Mana buni ham dumaloq, bu dumaloq uchrashgan, ko'rishgan joylar. Ya'ni ikkalasi bir xillari degan. Ikkalasi bir xil qanaqa javob bor? Qaraymiz. 3 yana nima? Yana 7 yana. Aha. 13 14 mana shu javob to'g'ri javob bo'ladi. Qaysi javob degan? A javob. Bar shunaqa javob chiqyapti, qaranglar. Muhimi, biz tizmadan foydalanib ko'rishga harakat qildik boshda. Va 3-4 ta sonlarni topib olgandan keyin kaltda shunaqa javob bitta bo'ladi o'zi. Xavotir olmanglar. Hammasi nima deydi, tartib bilan oxiri ikkitasi o'zgarib qolmaydi. Bir o'zgarsa raqamlar hammasi buzilib ketaveradi. Topib olish oson bunaqa savollar. Endi boya og'zaki ko'rganingiz bu edi, yozmasi mana bunaqa shaklda bo'ladi. Tushundinglarmi? Eshitaman, nima savol bor? Mana bunaqa narsa degani jam. Mana S' deganimi? Aha. Ha, bunday bo'lsa-mi? Hammasi olinadi. Bunda hammasi, ya'ni A, B, C hammasi o'rab turgan joy. Mana dumaloq hammasi topib oladi. Dumaloq. Tashqarisi qolib ketadi. Xo'p, tushundinglarmi bo'ldim? Savol yo'qmi? 37 ga e'tibor beringlar. 37 da. Kasrning mahraji suratdan 8 ga ortib qaranglar. Kasrni mana A taqsim B deb oldim o'zimcha boshida. Mana
kasrni maxraji tagi deyapti. Suratidan 8 ga ortiq. Bu degani tepani a degan bo'lsang, tagi a plus 8. B plus 8 emas. Tushundinglar-a? Tepa bilan past solishtirgan paytda bir xil harf yoziladi har doim. Ikki xil harf bo'lmaydi. Tushunarlimi? Bo'ldi. Demak, tepasi kichkina, past ko'rinib turib katta. Endi 8 ga ortiq bo'lib, ularning yig'indisi 30 ga teng. Ularning yig'indisi bu degani a plus nima? Mana maxraj, mana surat qo'shsin ichiga 30 ekan. Savolni qaranglar. Bu kasrning suratidan birni ayirsam, maxrajiga birni qo'shsam, plus 1. Natijada quyidagilardan qaysi biriga teng bo'ladi? Mana buni javobini topib ber deyapti. Qanaqa kasr chiqadi demoqchi. Mana bu joydan ikkita a teng 22 desam bo'ladimi? A teng nimaga? Olib chiqamiz ikkalasiga. 11 minus 1 19 minus plus 10 taqsim 1 taqsim 2 tushundinglar? Imron tushunding? Qolganlar ham tushundim. Boshda kasr bo'lgan deyapti. A taqsim 1. Mana shu kasrni deyapti. Tagi maxraji tepadan 8 ga ketdi. Tepani o'zi a desam, tagi unda a plus 8. Xohlasanglar b da bu yoq b plus 8 qil. Farqi yo'q, shunaqa tushunsak bo'ldi. Endi mana shuni deyapti, surati bilan maxrajini qo'shsa 30 chiqadi deyapti. Surati a ni, tagini qo'shsa 30 chiqadi. Shundan a ni topib oldim, o'zim bir chekka olib qo'ydim va aytyapti, shu kasringa deyapti. Tepasidan birni ayir, tagi birni qo'sh. Qanaqa son, qanaqa kasr paydo bo'ladi deyapti. Tushundinglar? Keyingisiga o'tdim. 38 ga qaranglar. Kim 38 ni hisob kitob qilib ishladi ko'paytirib? To'g'risini aytinglar. Erinmasdan. Bo'ldi, yo'qdan ko'ra shu variant ham yaxshi. Xo'p, qaranglar. Takrorlayman gapimni. Kimdirga fikr kelmasa, oddiy ko'paytirib qo'shsanglar ham shu javob chiqaveradi, faqat biroz qiynalasizlar. Ishlaganlar o'zi yaxshi bilishadi. Qaranglar, kelishamiz. Kichkinasini a deymiz, mana bunisini a plus 4 deymiz. Tushundinglarmi yo'q? Qaytaraman, kichkinani a desam, kichkinasi kattasidan 4 ta katta. To'g'rimi? Bo'ldi, a plus 4 dedim. O'rnida qanaqa belgi bor? A kara a. A kvadrat plus 4 ta plus 4. Bu nima degani? A plus 2 ni qo'lsida kvadrati degan. Qisqarsa nima qoladi? Javobda a plus 2 ni qidirib yurmanglar. A nima edi? 2015 2 ni qo'shib qo'y deyapti. 2017. Tushundinglarmi yo'qmi? Savol yo'qmi? Xo'p, keyingisiga o'tdik. 39. F x minus 2 funksiya teng Asadbek logaritmik asosga ko'ra 2x kvadrat minus x plus 16 minus 1. F minus 2 ni hisobla debdi. Xo'p. To'g'risini aytaylik, yashirmasdan. Kim ishlamadi, qo'lini ko'tarsin. Hop, yaxshi. E'tibor beringlar. Funksiyaga ana original fx funksiya bo'lsa bor-ku, x ga 10 qo'ysa, men bilan 10 qo'yib chiqish kerak, to'g'rimi yo'q? Nima qo'y deyapti? Shartda minus 2 qo'yib chiqardim, to'g'rimi agar? Faqat bu yerda fx nima turibdi? Endi sal fikr qilinglar. Dilbarga savol. Dilbar, mana shu x ga qanaqa raqam tanlasam minus 2 chiqadi. Jim turinglar. Jim turinglar. 0 deyapti. Ishlamaganlar, tushundinglarmi shu joyini? Mana bunga deyapti, 0 tanlasam deyapti x ga. Nima chiqadi? F minus. Bizdan o'zi nima so'rayapti? F minus 2 ni. Unda x ga 0 qo'ysam, mana bu x ga nechta qo'yamiz? 5 qo'yamizmi? 0 qo'yamiz. Bo'ldi, oxiriga 0 qo'yish boshladim bunda. Demak, x ga 0 qo'ysam f minus 2 paydo bo'lar ekan. 0 qo'ysam 0 0 bo'lib ketib, logaritm 2u minus 1 ekan. Mana bundan qanaqa javob chiqadi? 2/4 javobi 4 minus 1 3. Tushundinglarmi yo'q? Ha, G'ulomjon. Xos. Xos, tushundim. Yana kimda qanaqa? To'g'ri, bo'ldi. To'ppa-to'g'ri. Endi ikkinchi usulga o'tamiz. Sizlar usuliga o'tamiz. Xos. Eshitamiz? X minus 2 ni ikkinchi usul a ga tenglashtirish usuli. Original funksiyani topish usuli. X teng a plus 2 ga x topildi. Almashtiramiz o'rnini. A nimaga teng? X plus. Bu ax plus 2 degani
hamma funksiyani x ga shuni qo'yib chiq degan. F x plus 2 ni qo'ysam, yonidagi minus 2 bilan nima qiladi? Hamma x ga shuni qo'yasiz. Mana x ga shuni qo'ydim, qaranglar. Teng logaritm 2 asosiga ko'ra x ta o'rniga 2 ko'paytirilgan x minus 2 ni kvadrati plus 2 ni kvadrati minus x plus 2 ni o'zi plus 16 minus 1 deyish kerak edi. Mana original funksiya chiqdi, mana qarang, qisqarib ketsa. Mana qo'lda fix funksiya pishib turibdi, tayyor bo'lib turibdi. Minus 2 ni so'raganmi, shartda minus 2 ni qo'yaverasizlar endi. F birdan minus 2 ni qo'yib ketsalar bo'ladi bu jarayonda. Shunda minus 2 ni qo'ysam 0, minus 2 ni qo'ysam 0, yana logaritm 216 chiqadi. Bu ham xuddi shunaqa 3 chiqarib beradi. Tan olsak bu fikr yaxshiroq. Endi qaranglar. Kelishaylik sizlar bilan. Qanaqadir raqam bo'lsa, nima qilsam shunaqa javob chiqadi bo'lganlar yaxshiroq. Yo'q, baraka topib ko'r. Menga original funksiya kerak, qani topib ber desa, albatta bu usul yaxshi. Endi qaranglar, ikkinchi masala. Mana shu joyda f 4x - 1 taqsim 5 turibdi, f 7 ni hisobla deyapti emas, bir narsani turibdi hisob funksiyada. Aytayapti, yaxshi deb o'ylab baraka topib ko'r. Nima qo'ysam mana shu 7 chiqadi deyapman. Yetib boryaptimi gapim? Qiynaladimi yo'qmi? Mana buni zo'r topdingiz, qiynalib. Tushunyapsiz jarayonni? Bunga qiynaladi yana endi. O'sha vaziyatda fikr qilsin, to'xta, o'zi shundan 0 qanaqa chiqishi mumkin o'zi? Mana bu x minus 2 ni minus 2 ga tenglashtirsam, nima chiqadi x? Shu 0 degan javobim miyamda shunaqa protsess bo'lgan ekan aslida deydi-da. 0 aslida shunaqa. Mana bu javobni minus 2 ga tenglashtirsam 0 chiqdi, shundan chiqqan ekan deydi. Tushundinglarmi? Demak, nima degani bu? Mana bu holatda 4x - 1 taqsim 5 nimaga tenglashtirishim kerak deydi? 4x - 1 teng 35 ga, 4x teng 36 ga, x teng 36 taqsim 4 yoki 9 ga. 9 qo'yib chiqadi hamma misoliga, 9 qo'ysa shartda f7 paydo bo'lib ketadi mana bu joyda. Mana bu hammasi 9 qo'yib chiqadi oxirigacha. Tushunarli? Shuna chiqib ketsa bo'ladi. Ma'qulmi? Keyingisiga o'tdik. 40-savolda sinus 6-darajada pi taqsim 13 minus 3 ta sinus 4-darajada pi taqsim 13 plus 2 ta sinus kvadrat pi taqsim 13 plus kosinus 6-darajada pi taqsim 13 minus kosinus kvadrat pi taqsim 13 plus 3. Sizlarga yuzlanamiz endi. Xo'p. Kim shu misolni ko'rish bilan keyingisiga o'tib ketdi? Kim o'tirdi ishlab shu misolni? Boshidanoq. Shu eng katta xatolar bo'ladi, bilib qo'ying. U xatoni keyin tushungansizlar o'zingizlar ham. Alam qiladigani chiqmaydi-da o'sha paytda. Shuncha o'tirgandan keyin. Aylanib ketadi boshqa savolga qarab. Yana ko'nglim bo'lmay qaytib keladi o'sha savolga yana. Nima demoqchiman? Ana miya bor shu misol o'ylab yuraveradi, xullas shu narsani. Shunga bir xo'jalik, boya qolib ketdi shu misolim deydi-da, chiqaroqlarim qolib ketyapti deydi-da. Nima demoqchiman? Ko'rinib turibdi-ku o'zi, bir qanaqadir uzun, qiyin savol deb turib, daraja pasaytir ishlari bor, teginma, baraka topib ko'r. Undan qancha oson savollar bor. Vaqt yetmay qoladi oxirida. O'tib ketish kerak keyingisiga. Ishoninglar, 30-misolda kasr turibdi-ku, masalan. Bo'l, vaqt kam qoldi, 24 ta keyingiz. Vaqt kam qoldi, yig'ishtiramiz 5 minutga keyin desa. Ishon, kasr pasiga qarab o'tirib tavakkal qorasan oxirida. Bunday qarab, voy, kasr tavakkal qoribman deysan keyin. Men bunday yig'ishtirmaysan unga. Men buni ishlasam emasmi bo'sh vaqtimga deysan. Alam qiladigan buni hali ishlab bo'lmagansan, chala yotibdi hali. Tushunyapsizlarmi gapimni? Ya'ni chala yotgan bo'ladi shu joyda hali. Shu narsa alam qiladi. O'shaning uchun teginma bari. Oxirigacha bor kasr ham ishlab ol oxiriga. Endi ko'ngil xotirjam, men kasrlarni qo'limdan kelgan eng oson ishlab bo'lganman, endi tavakkal qilsa arziydi. Chunki ishlamadim-ku nima qilib. Tushundinglarmi? Shuning uchun aytayapman, baraka test boshlagan aytayapman, qaramanglar qiyinlik, o'tib ketaveringlar. 10 ta chiqmaydimi, o'tib ket keyingisiga. 15 ta chiqmaydimi? 5 ta chiqmaydimi? Tushunyapsizlar gapimni? Muhimi zato oxirida bilasan kasr ishlagansan zato. Uni baling bor aniq. Shunaqa narsa. Ba'zilar aytayapti oxirida, ustoz hali ulgurmaganman ham deyapti-da. Oxiriga borishga. Oxirida hali ko'rmaganim qanaqa savol borligini. Tushunyapsizlarmi? Xo'p.
Alfa desak bo'ladimi? Sinus 6 alfa 3 ta sinus 4 alfa plus 2 ta sinus kvadrat alfa kosinus 6 alfa kosinus kvadrat alfa plus 3. Endi qaranglar. Sizlarga taklif bilib qo'yinglar. Ko'pincha mana bu joy yo 1 chiqadi, yo 0 chiqadi, yo -1 chiqadi. Shu atrofda yuradi. Alam qiladigan javoblar 3 ham bor, 2 ham bor, 4 ham bor. Shuni hisobini olgan tuzuvchi ham juda aqlli odam o'tisiga oladi. Xavotir olmanglar. Endi qaranglar. Mana shu joyda e'tibor bering. Sinus 6 bilan kosinus 6-ni kim yodlasa yutib ketgan mana shu joyda hozir. Kim esida yodlagan formulasi? 1 qanaqa biri? 1 - 3 taqsim 4 sinus kvadrat 2x midi? Shunaqa bo'lsa kerak deyapsiz-chi, ha, shu maydalar shunga keladi. Shuni bilsa tez chiqadi zato. Qaranglar. Sinus 6 alfa plus kosinus 6 alfa teng. Mana shuni sinus kvadrat alfani kubi kosinus kvadrat alfani kubi dedim. A kub plus B kub degan formula. Birinchi A plus B yoziladi. Bu misol ishlashdan yozish qiyin, ko'proq to'g'risi vaqt topib qo'yadi. Sinus kvadrat alfani qo'sda kvadrati minus AB deyiladi. Plus kosinus kvadrat alfani qo'sda nimasi? Kvadrat. E'tibor bering, bu nimaga teng? Yo'q, tushib qoldi. Bir karada hech foydasi yo'q, to'g'rimi? Kerak emas. Imron tushundingmi? Mana bu misolga qaranglar. A ning kvadrati plus B ning kvadrati. A kvadrat plus B kvadrat degan formula. Ikkita bor. Plusli bo'yicha ochamiz. Sinus kvadrat alfa plus kosinus mana A plus B mana shular. Kvadrat tagi A kvadrat. Minus 2 ta AB. Tushundinglarmi yo'qmi? Tashqarida ishlatilmagani bor hali. Shu qolib ketadi ko'pincha o'quvchilarda. Tegmay qolib ketadi. Endi bu narsa nimani beradi? 1 deb beradi. Minus 3 ta sinus kvadrat alfa bo'ldimi? Kosinus kvadrat ko'paytmak qo'sga olsam bo'ladimi? Bu nimani beradi? Ha, 1 taqsim 2 yashaylar. Sinus 2 alfa kvadrati bor. 1 minus 4 ku. Ko'paytiramiz 3 taqsim 4. Buni kvadrati. Sinus kvadrat 2. Shuni yodlab qo'ysang, mana shuni javobi shu bo'ladi-da. Shuncha ish qilmaysan vaqtingga yetkazib, maydalashtirib. Fikring bo'lsa ham adashib qolsang yomon-da o'sha payt o'rtada ham. Tushundinglar ma'nosini? Qaranglar, bu misolning javobi mana bu ikkalasi o'rniga keladimi? Olib boraman, qarang. Aslida nima bo'lyapti? 1 minus 3 taqsim 4 sinus kvadrat 2 alfa minus 3 sinus 4 alfa plus 2 ta sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa plus 3. To'g'ri yozdim shartlarni bo'ldim. Endi qarang, diqqat qiling. Xo'p, 4-daraja ekan bu. Mana buni darajani pasaytirsam kosinus necha alfa bo'ladi? 2 alfa. Buchi pasaytirsa kosinus 2 alfa. Mana buni nomini o'zgartirsam kosinus ko'tarib o'tmaydim. Pasaytirman darajani, nomini o'zgartiraman. Keladimi ham 2 alfaga? Ko'r kvadrati bor, muhim keladi 2 alfaga. Hammasi kelyapti. Mana bu narsani darajani bitta pasaytirsam kosinus 2 alfaga keladi. Qo'sda kvadrat turib tursa oxirida. Ya'ni mana bu 4-daraja hamda yozib olaylik, tushunarli bo'lishi uchun qaranglar. Mana shunday yozsa bo'ladimi? Qarab turinglar. 1 minus 3 taqsim 4 sinus kvadratni 1 minus kosinus kvadrat 2 alfa dedim. Nomi o'zgardi. Ana birinchi ayniyatli mavzusi. Minus 3 ta. Daraja pasayyapti. 1 minus tog' funksiya kosinus 2 alfa bo'lingan qo'sda nimasi bor? Plus. Nomini o'zgartirma. Darajani pasaytir. 2 1 minus kosinus 2 alfa bo'lingan minus 1 plus kosinus 2 alfa bo'lingan oxirida plus nimasi bor? Hammasi kosinus 2 alfa bo'ldimi? Nima deb olamiz? A deb olaylik. 1 minus 3 taqsim 4. Mana bu narsa 1 minus A kvadrat minus 3. Xo'p, maxraj nechi bo'ladi? Xo'p, 1 minus mayli A bo'lib o'tira olsin, 2 ni qo'sda kvadrati plus 2 lar qisqardi.
1 minus a minus 1 plus a taqsim 2 plus 3 bo'ldim. Mana misol. Ochib chiqamiz. Davom ettiramiz, qaranglar. Xo'p. 4 ta mahraj bersam ham hammasiga. Bunga 4 yetmayapti, qaranglar. Bunda bor. Buni kvadrat necha? Bunda ham bor ekan, demak. Bunga nechta beraman? Bungacha. Bunisiga bo'ldi, yozaman qarang. Mana o'sha 4. Tashlab yubormaylar ham tenglamaga o'xshab. 4 minus 3 ta plus 3 ta a kvadratmi? Diqqat qilinglar, buni kvadrat 4 bo'lgan, mana tagida. 3 ni ko'paytirish kerak-ku. Avval ochish kerak buni. Bir chekiga yozaman, qaranglar. 1 minus 2 ta a plus a kvadrat degan formula bu. Minus 3 ko'paytiramiz. Minus 3 plus 6 ta a minus 3 ta a kvadrat. Hop, plus 4 ni ko'paytiramiz. 4 minus 4 ta a minus 2 minus 2 ta a plus 12. A kvadratga ketdi muhimi. 6a ayirsam 2a, 2 hali ham ketdi. Hamma hali ketdi. Son qoldi. Zo'r bo'ldi. Ayirsam 1 minus 2 plus 2. Men bilan ketar ekan. 12 taqsim 4. Bu nima degani? Mana bu joyda hammasini nol ekan o'zi aslida. Endi, ha? Xo'p, mana. Tushundinglarmi bu narsani? Yetib bordim. Endi qaranglar. Eng asosiy narsa. Bir narsa kelishib olasizlar bilan. 90% bola ishlashga erinadi, erinmasa ham chiqara olmay qolish ehtimoli bor. Qolib ketadi. Osonroq yo'l. Endi shuni gapiraylik. Shundan gapiraylik. Nimaga o'shini birinchi o'rgatmadim degan savol hal qilaylik. Oson savol o'rgatsam shuni qadriga yetasizlar endi. Ya'ni qadrli bo'ladi, bir qiyinchilikdan keyin qadrli bo'ladi bu narsa. Ancha qadrli bo'ladi. Shundan keyin ancha qadrli bo'ladi. Qarab turinglar. To'xtanglar. Bizaga mana buni soddalashtirdim ekan esinglardan? Esinglardan? Bizga ham nima misol bergan? Alfalarimiz qisqarib ketib qoldi, o'shaning uchun mana pi taqsim 13 mi, pi taqsim 41 mi, qizig'i yo'qda bizga. E'tiborda, misol sharti bumidi tepadegisimidi? Hozir alfaga son tanlayman desam, o'zi bergan-ku deysizlar menga. Taklif beraman sizlarga. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. Xunuk qilib berilgan graduslar aslida shunchaki yo'liga berib qo'ygan bo'ladi. Yo'liga nima deganaqa? Bo'p tursa bo'ldi, gradus yozib qo'yman bunaqa deydi-yu. Bar yo'q ketadigan narsa bu deydi-ku. Qo'china aytadi yana. Masalan, xohlagan sonni o'yla deyapti masalanda. Javobini chiqarib beraman deyapman-da. Mahraj yozaman o'zim javobini. Xohlagan sonni o'ylamaydimi? Bar 0 chiqarib beraveraman. Tushunyapsizmi oxirida? Ya'ni uni fikri qo'polganda bir tenga qimmat narsa-da. Olib kelsa bar 0 chiqib ketaveradi hozir. Xuddi shunaqa, mana bu ham bir yo'liga berib qo'ydim. Bunchaki yozib qo'ygan bitta gradus aslida. Ko'pincha shunaqa, doim emas, ko'pincha. Endi qaranglar. Nima demoqchiman, e'tibor beringlar. Sizlar shunaqa alfa qonuniylar, men bunaqa qilib, menga o'xshab. Keladimi shu fikr sizlarga? Endi qaranglar. Mana shu alfaga shunchaki 30 gradus tanlab hisob-kitob qilasizlar, kelishdikmi? Tasavvur qilamiz, javob 3 chiqdi. 30 qo'ygan uchun chiqsa deyman o'zimga o'zim. 60 ham qo'yasan. Yana 3 chiqib qoladi. Gradusda ahamiyati yo'q ekan-ku deysan. Keyin 3 tanlab olasan. Tushundinglarmi gapim? 30 qo'ysam 3 chiqyapti, 60 qo'ysam 3 chiqyapti. Kimdir 3 qo'ysa ham javob 0 chiqadi, 4 qo'ysa ham javob 0 chiqadi, 7 qo'ysa ham javobi xuddi shunaqa, ya'ni o'zgarmaydigan javob ekanda bu degan fikr qilasan keyin oxirida. Tushundinglarmi gapim oxirida? Demak, bitta shunchaki gradus tanlab ko'ringlar o'zingiz uchun xohlasanglar, mana shunaqa qilib. Men shunchaki alfaga 30 tanladim masalan. 30 ni 6-darab 31 taqsim 2 mi o'zi aslida? 1 taqsim 64 bo'ladi. Minus 3 ko'paygan. 30 da 1 taqsim 2, 4-si 1 taqsim 16 plus 2. 30 da 1 taqsim 4. 30 da ildizda 3 taqsim 2. Qaranglar, kvadrat ko'paytirib shunisi chiqyapti 6 ni. Shunisi qiziqroq. Minus ildizda 3 taqsim 2 ni qovusda nimasi? Plus 3 oxirida mana. Qaranglar hisoblashdi. 1 taqsim 64. 16 ni qisqartira olmaymiz har shundoq ham. 16. Tegmaylar bunga plus 2 taqsim 4 kvadrati 3 qilib berdi. Kubi tushundinglarmi shu joyiga? 1 dan 6-sini beraman.
64. 3 taqsim 4 plus nima? Mana bu joyda o'zini hisoblaydi. Umumiy maxraj, 64 beraman. 4 ta 16 ta 16 ta to'g'rimi? Hisoblaymiz qaranglar. Mana 64. Burchakka berganim yo'q. 1 minus 12 plus 32 plus 27 minus 48. Qaranglar. Xo'p. Mana bu ikkalasi nechini beradi? Minus 60 mi? Mana bu ham 60 beradi, plus 60. Tepasi 0 bo'lib ketdi. Pasti 64 bo'lib ketdi, javobi 0. Tushundinglar-a? Kimdir uyga borib 60 ham qo'ysa yana 0 chiqadi. Ya'ni mana bu qismi 0 chiqadi-da, 3 hali oxir turibman bu yerda alohida 3. Tushunyapsizlarmi? Boya aytgandek, doim emas, oxirda imkon qolmagan payt shuni qilib qo'ysanglar bo'ladi. Vaqt azizga 5 minut vaqtinglar bor. Ishlamasang, bari bilib turibsan, shu ishni qilib ko'rsang bo'ladi. Tushunarli? Savol yo'qmi? Yetib bordimi? Yaxshi. Yo'q, qaranglar, 0 xavfli-da. 0 qo'ysam 3 chiqib qoladi, to'g'rimi? Masalan, javoblarda, masalan, to'g'ri, haqiqatdan mana bunaqa javoblar ham qaranglar, nima deydi? Soddalashtirgandek variantlar. 0 qo'ysa bo'ladi. To'g'ri. Qani mana bunaqa narsa, Mahmud. 30 qo'yganda 3 chiqyapti-ku. 60 qo'ymay 0 qo'yib ko'r. Rostdan ham 3 chiqadi ekan oxirida. Qaranglar, birdaniga 0 qo'ya olmaysan, nimaga qara? Mana bu joyda aslini pi taqsim 10 chiqib berganti boshda. Tushunyapsan-a? Alfa deb tanlab olding, 0 qo'yding mayli, 3 chiqdi. Keyin o'zing aytasan baribir. 0 qo'yganligim uchun chiqyapti deysan, o'zing baribir. O'zi asli 0 emas-da bu deysan, o'zing aytasan. Tushuntiryapman gapimni? Keyin baribir 30 qo'yasang, 60 qo'yishing kerak baribir. Yana 3 chiqib qolsa, ha, endi haqiqatda farqi yo'q ekan deysan. Tushundingmi? Bo'ldi. 41-savol o'zingizga qoldi. Oddiygina hisob kitob o'nlik kasrlar ishlab qo'yasiz bu narsani. 42-misolga qaranglar. 42da. Silindr asli shakl to'ppa-to'g'ri. Mana silindr bo'lgan. Xullas, mana shunaqa shakl. Nima demoqchi? Xullas, mana bu shakl xuddi sir bo'lagi bor. Xuddi shunaqa narsa, sirni bo'lagiga o'xshab qolgan. Ha? Dumaloq sir bo'lsa, kesgan. Yoki pirogmi shunaqa narsa. Xullas, tushundinglar? Xullas, shakli tushunarli bo'lmadi bunaqa shaklda. Mana. Endi qaranglar, mana shu shaklni hajmini topishimiz kerak ekan sizlar bilan. Endi ma'nosini qaranglar. O'zimma silindrni hajmi va silindr hajmi S asos ko'paytirib h ga teng bo'ladi. Endi bu noma'lum Vx qanaqadir? Noma'lum bir shaklda bu. Bu shaklni asos yuzasi S sektor desam tushunasizlarmi? Sektormi? Mana bu joy radius, bu yog'i radius, orasiga burchak beryapti. O'zi aytgan 2 gradus. Alfa 60 gradus debdi. Sektor ko'paytirib h mana balandlikni qaranglar, xuddi silindrga o'xshab. Bo'ldi. Mana shu sektorlarni ketma-ket qo'shib yopishtirsam, silindrning hajmi kelib chiqadi boyinga o'xshab. E'tiborning gapim. Ya'ni kimdir shubha qilishi mumkin-da, nimaga silindrning hajmi bilan buni hajmi bir xil bo'lib ketaveradimi degan savol bo'lishi mumkin masalan. To'g'rimi yo'qmi? Ya'ni bitta aylanali shakl bo'lsa, mana bu shakl bo'lsa. Mana. Mana buni bitta bo'lagini topsang, tagini yuzasini topsang. Buni bitta tagini yuzasini topsang agar, buni tagida yuzani topsang, buni topsang hamma tomonlarini, bo'laklarni qo'shib chiqsa va o'sha ustunli narsani yopishtirsa hajmlarni, butun silindr to'lib chiqadimi, chiqmaydimi? Va mana shu har bitta hajmlar o'shani to'ldirib beradi, qaytarib. Bu degan o'sha hajm bo'laveradi degan, tushunarli? Xo'p, endi qaranglar. Sektor formulasi nima edi? 1/2 r kvadrat alfa edi, esga tushdimi? Aha, bo'ldi. 1/2 radiusimiz nechaga teng? 9 ga teng, kvadrati. Ha, 3 deyishyapti, 3 kvadrat 9 bo'lib ketdi, to'g'rimi? Radius 3 ekan, kvadrat 9. Alfamiz 60 degani pi taqsim 3 tushundinglarmi? Radianda yozamiz. Balandligimiz 2 midi? Ko'paygan 2. Mana bu joyda 2 deb o'zi berib qo'yibdi, mana bu joyda. Xo'p, bu bilan bu ketsa, 3 ketsa bu bilan 3 pi ekan javob. Osona? Bo'ldi. Keyingisiga o'tdik. 43 ga qaranglar. ABCD parallelogramda
A'da katta tomonidagi A katta tomonidagi A'da. A'da katta tomondagi ABC'da A B bunday qilaylik. A B C D ABC'da mana katta tomon A'da. Endi qaranglar. A va D burchaklarining bisektrisalari pastda A bo'lsa agar A B C D mana pastdan chiqarmoqchiman bisektrisalarimiz qaranglar. A va D uchining bisektrisalari deyapti. Parallelogramning ichki sohasiga kesishadi. Nima degani qaranglar. Mana buni bisektrisasi L va mana buni L mana bu burchaklari kesishgan paytda mana bu kesishib qoladi, ichkarida kesishib qoladi. Tushundinglar ma'nosini? Endi qaranglar. Tomonlar orasidagi qaysi munosabat to'g'ri bo'ladi deyapti. Ya'ni xullas shartlar beryapti. A B katta bundan va hokazo. Xo'p, bir ko'rgandachi juda ham g'alati anaqadek ko'rinadi-da. Noqulay bir qiyin o'ta savoldek ko'rinadi, haqiqatan to'g'rimi qaranglar? E'tibor beringlar. Ish qilamiz sizlar bilan. Sal bemalol ochsam ham turga qarabman. E'tibor bering. Mana kesishgan joy. Mana bu joy alfa desa, bu ham alfam. Birinchi savol. Parallel asoslar. Z ga qaranglar. Bu yoq nima bo'ladi? Kelishaylik, mana bu tomonda A deylik. B deylik, mana bu tomonlarni. Yonlarini. Pastlarini nima deymiz? A, tepasi ham A. Qaranglar. Alfani to'g'risimi? Uchburchakka qaranglar. Alfani to'g'risimi? Alfani to'g'risi nima bo'ladi? Mana bu qismi. Tushundinglarmi yo'qmi? Keyingisiga qaranglar. Bunaqasiga qaraymiz. E'tibor, mana bu joy betdan bizada. Bu joy ham chunki bisektrisa degan shart edi. Mana bunaqasiga qaranglar. Nima bo'ladi bu ham? Betda bo'ladimi? Ham uchburchakka qaranglar. Betdan to'g'risi nima? Betdan to'g'risi mana bettaning mana. To'g'risi mana bu joyni jami qaranglar. Mana bu joy nima bo'ladi? B mi? Savol sizlarga. Savol sizlarga. Xo'p, B bo'lgan bo'lsa son tanlab o'rgatib qo'ysam emasmi shuni? Mana bu o'rtani x qilgandan ko'ra bunday qilamiz. Qarang, son tanlab beraman shu joyda qaranglar. Yon tomoni kichikroq, chunki o'zi aytgan katta asos ham katta degan. Keyin men bu yoqqa 10 tanladim. Olinib bu yoqqa 8 tanladim. Rozimisizlar? Masalan, 8 tanladim. 8 ichkarida kesishyapti deyapti. 8 bo'lsa, mana bu yoqqa nima bo'ladi? 8 bu yog'ichi. Sal fikr qilinglar endi. O'z jami necha bo'lish kerak edi? 10. Unda savol sizlarga. Mana bu bo'lak bor-ku. Necha bo'ladi o'rtadagi bo'lak? 6. Chunki jami 16 bo'lish mumkin emas-da. 6 ortiqchaki, to'g'rimi? O'rta necha bo'lgan ekan? 6 bo'lsa 2 chekkanchidan bo'ladi. 2 danmi? E'tibordimi? Mana bu joy demak 6 bo'lsa, bu yog'i 2 6 2 bo'lgan ekan, to'g'rimi? O'zim uchun bilib oldim. Endi qarang, shartda aytayaptiki, AB deyapti, ikkita AB. A javobda. Kichik AD dan deyapti. Savol, AB bizada nima edi? AB. AB qani? Mana 8 midi? 2 kira 8. Kichkina deyapti. AD-chi? 10 dan. Shu shart to'g'rimi? Xato. A variant chiqib ketdi. B variant ikkita DC deyapti, kichkina AD dan deyapti. DC nima edi bizada? DC bunaqasiga, to'g'rimi? 8. 16 kichkina AD'imiz bitta gap ekan-ku, to'g'rimi? Keyingisi ikkita AB deyapti. Teng AD ga deyapti. Xo'p, ikkita AB qani bizada? AB 8 16 teng. AD'imiz yana 10. Tengmi? Noto'g'ri. Va oxirgisi ikkita AB o'z shu bo'lishi aniq-da endi. AD shuni tekshirib ko'ryapmiz. Ikkita AB'imiz 16 katta AD dan, ya'ni to'g'rimi? Shart bajarilyapti. Demak, qaysi javob to'g'ri bo'lgan ekan? To'g'ri, men hozir A qilib olib, B qilib olib, mana bu ikkita B o'rtada ortiqcha joyi bor deb tushuntirgandan ko'ra, son tanlab qo'yish chiroyliroq bo'ldi, tushunarli? Bo'ldi. Kimdir xolasa 5 bilan 4 tanlasin. Muhim tagini kattaroq olsin, 5 tanlasin, kattaroq son tanlasin. Tushundinglar?
Xo'p, qaranglar. Agarda mana bu joy kattaroq bo'lib ketsa-da, qaranglar. Mana bunaqa qilsam. Yon tomoni kattaroq bo'lsa, mana bu taraf. Masalan, mana bu yoq deylik, mana bu 5 bo'lsa misol uchun. Mana bu misol 5 bo'lsa, mana bu deylik, 20 bo'lsa mana bu joyda. 20 bo'lsa. 20 bo'lgan paytda shunday shakl bo'lib qoladi. Mana bu 20 tanlasam, bunga 8 tanlab qo'ysam, misol uchun, bu yoqqa borsam, bu yoq 8 bo'ladimi, qarang. Savol. Bu yoqqa o'tkazsam, bu yoq ham 8 bo'lib qoladimi, qarang masalan, endi. Senga savol, 8 ni qo'shsam, jami nechi bo'ladi? Lekin bu nechi? Yetib ham o'zi asli ortiq bilan chiqish kerak edi, lekin yetib bora olmayapti. Ha, bu degani nima degani-chi, qara. 20 bo'lgan paytda 8 lik bu yoqqa tushgan, bu yoqqa tushgan, mana bu yoq 8, bu yoq 8 bo'lgan, bu yoq 8 bo'lgan, 16 mana o'rta to'g'ri bo'lgan. Bisitrisda tashqarida kechib qoladi o'sha payt. Tushundinglarmi? Tashqari chiqib. Agar bisitris tashqarida kechadi deganda edi, mana bu joy 20, bu joy 8 bo'lardi, 2 baravari ham 20 dan kichkina chiqib qolardi, balki mana bu yerga qaytar javob bo'lib qolardi o'sha payt. Tushundinglarmi o'zi bo'lgan? Yo'q, tushunmadinglar, qaranglar, baraka topib. Qaranglar, qo'shnilar. To'g'ri savol beryapti hozir bu o'quvchimiz. Ichida kechishga nima aloqasi bo'lib qo'yapti hozir? Bilmadim, shunchaki ichi degan so'zni nima kerak bo'ldi deyapti hozir shunchaki. Qaranglar, mana bu joyni uzunroq chizsam, mana. Bu yoqdan L chiqarsam, bu yoqdan L chiqarsam, u tashqarida kechib qolsa L'larimiz. Tushunyapsizlarmi? Mana bu joy alfa etsam, buni alfa etsam, bu ham alfa bo'ladimi? Bu yoq 8 bo'lsa, alfani to'g'risimi 8 bo'ladimi bu ham? Bu yoq 8 desam, bu yoq ham 8 bo'ladimi? Endi sal fikr qil. Mana bu jami 8. Mana bu joy jami 8, mana bu joy jami 8. Qarang. Ikkita qavat 8 bordi o'rtada. Tushunyapsizlarmi? Tagini bir narsa aniqki, ikkita qavat 8 16 bo'ladi. 16 bo'ladi. Bu degani 16 bo'ladigan bo'lsa agar, mana bu joy deylik kattaroq son bo'lgan, 16 dan oshiqroq son bo'lgan. Endi bunday qilamiz. Uzr, tashqarida kechishadi deyapmiz. Mana bu 8 bo'lgan. 8 bo'lgan, mana bu joy ham 8 bo'lgan. 2 8 16 mi o'sha? Bir narsa aniqki, mana bu joy 2 8 16 bo'lsa, mana bu 2 8 dan ham nimaroq? Kattaroq bo'lishi kerak. Chunki 16 emasligi aniq tagi. Chunki ozgina zaxirasi ham bor o'rtada, buni qaranglar. Ya'ni yon tomoni nima bo'lsa, tagi 2 baravardan ham kattaroq demoqchi-da. Bekorgina 2 ta A, 2 ta D, C demayapti. Shunaqa demayapsiz-da shartlarda. Tushundinglar ma'nosini? Adashmasam 2020 da ham shunaqa bir savol tushgan. Aynan shunaqa emas-u, qayerga tushadi degan savol tushgan. Tomonlar beriladi-da. Ha, qarang, o'zingizga esga tushib qolish savol. Ko'rib ketinglar, yaxshi bo'ladi. Yaxshilikka bo'ldi o'zi bu ham. Parallelogram deydi. Yonlar, tomonlar 8 va 10 ga teng deydi. Savol deydi. Parallelogramning katta asosdan chiqarilgan bisektrisalar qayerda kesishadi deydi. Uchburchak ichida, tashqarisida, katta tomoni ustida degan javoblar bor-da. Tushunyapsizlar? Qaranglar. Tortadi mana bu yoqqa o'quvchi. Alfa alfa qiladi. To'xta, bu yoq ham alfa bo'ladi. Z dan chiqadi, to'g'rimi? Alfani to'g'risi 8, alfani to'g'risi 8 deydi. O'zcha ham deb bo'lyapti, bu yoqqa olib o'tadi keyin. Bu yoq 8 ki parallelogram deydi. Bu yog'ini betta desam, bu yoqni betta desam, bu yoq ham betta bo'ladi, almashib qoladi hozirgiga o'xshab, Z ga o'xshab. Betta bo'ladi. Betdan to'g'risi 8, betdan to'g'risi 8. Unda jami nechi bo'lyapti? 16. Qanaqa bu o'zi 10 bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ha, bu degan chiziq tashqariga chiqib ketmagan. Ichroqdan o'tib ketgan. Bunday bu yoqqa o'tib ketgan, bu yoqqa o'tgan, orada qolib ketgan. Shuni hisobiga 8 lik 8 lik bir-birini ustiga kigiziladida, ozgina 8 bu yoqqa kirib ketsa 10 degan javob chiqadi, to'g'rimi? Demak, L'lari ichkarida kesishgan ekan degan javob bo'ladi. Agar mana bu deylik 20 bo'ladigan bo'lsa agar, ha, bu 8 8 16 haqiqatdan o'rta zapas bor, to'g'ri masalan bo'lgan aslida shundan 20 chiqqan. Tashqarida bo'lar ekan degan javob aytadi. Tushundinglar? Agar bir-biriga mana bu tagi 16 bo'lsa-chi desa, mana bu 8 bu yoqqa, mana bu 8 mana bu yoqqa tushib, tomon ustiga tushib qoladi, o'rtaga tushib qoladi. Teng bo'ladi. Tushundinglar? O'rtaga, mana chiziq ustiga tushib qoladi. Chiziqda o'tadigan javoblar bo'ladi-da, tushunyapsizlar? Xulosa, mana bu kichkina tomoni A desam agar, B desam agar kichkina tomonni ustiga tushish uchun mana bunga teng bo'lib qoladi. 2 barobar 2 ta A ga teng bo'lib qoladi. Agar mana bu B imiz. Mana bunga qaraganda 2 barobar, hop, mana bu 20 bo'lsa agar 2 barobar katta bo'ladigan bo'lsa, mana bu taraf bemalol katta bo'lsa, har doim bu 2 barobar katta bo'lsa, tashqariga chiqib ketadi, ichiga tushadi.
Agar b kichkina bo'lsa 2 tadan, ya'ni mana bu joy deylik 2 baravar. Masalan, mana bu deylik 10 bo'lgan bo'lsa, misol uchun 16 oshib ketardi, o'rta zapas qolib ketardi, bu tashqariga tushgan bo'ladi. Shunaqa shartlar bo'lib qo'yapti o'z-o'zidan. Bu o'sha payt tushgan savollar. Buni sal o'zgartirish kiritib, mana bunday savol qo'yishdi endi buni. Shartli qilib beribdi. Chuqurlashaveramiz. Nima qolib ketsa deysan? Mana 10 bo'lsam? Bu yoq 10 bo'lsam? 10 ko'zi bu. Ha, shu. Ichida qolib ketadi 10 bo'lsa. Xo'p, keyingisiga o'tdik. 44. 44 da y teng 6x. fx funksiya berilyapti. 4 ni x minus 1 taqsim ikkinchisi. Minus 2 ni x plus birinchisi. 1 taqsim ln 2. Minus 2 da x plus 1. Savolni qaranglar. Y teng 6x to'g'ri chiziqqa parallel bo'lgan mana shu funksiyaning urinma tenglamasini topib ber deyapti. Urinma tenglamasi tuzgin, u mana bunga parallel deyapti. Parallel esa klar nima bo'ladi? K1 teng K2 ga. Mana bu K2 6 bo'lsa, biz qidirayotgan K1 funksiyaning javobi necha bo'lgan ekan? Savol sizlarga. Urinma tenglamasining formulasi y teng nima edi? F hosili x 0 plus fx hosilasi bo'lmasda. Bo'ldi, endi sizlarga savol. Bizda fx funksiyada muammo yo'q-a? Faqat nima qo'yib chiqish kerak? Hosila olib x 0. X 0 bormi? Yo'q. Lekin k bor-a? Qaranglar. Hosila olamiz. Funksiyani hosilasi. Eson bo'lsa bo'ldi. Hosilasi 4 x minus 1 taqsim 2 ln 4. Ochayapman, hosilab ketyapman, qarab turing. Shunaqa bo'ladimi? Mana buni hosilasi. Minus 2 x plus 1 ko'paygan ln 2. Tashqaridagi oddiy raqam ko'paytirma bo'yicha olib yurmaydi, tushunarli? 1 taqsim ln 2 turibdi tashqarida. Ko'pay son bu oddiygina. Buni hosilasi minus 2 ni o'zi 1 da hosilasi 0. Endi qaranglar, mana buni javobi ln 2 ni nimasi bu? 2 ni kvadrat oldinga tushsa, qanaqa bo'ladimi? 4 ni x-inchisi. Xo'p. Shu 4 ni maydalab ketsam, rozimisiz 2 ni kvadrat qilib. Mana x minus 1 taqsim 2. ln nima qoldi? Minus 2 ni x-inchisi plus 1 o'zi ln 2. Tashqarida 1 taqsim ln 2 minus 2 bo'lib qoldi. Butun misoldan 52 ni olib chiqib ketsam, ikkalasi nima qiladi? Qisqarib. Demak, mana bu misol qoldi, qaranglar. 2 ni darajasi ko'paysa, 2x minus nimasi qoladi? 2 ni x plus birinchisi minus oxirida 2 qoldi. Bu hosilasi funksiyani o'zinglar. Hosilasi. Savol. Shu funksiya hosilasiga x lariga x0 qo'yib chiqqanimda nima chiqqan bo'lardi? K mi? Urinma tenglamasidan oldin urinma burchak koeffitsient degan mavzu bo'lgan. Burchak koeffitsiyenti. Nima qilardik? Hosil olardik, x0 ni qo'yardik, shu yoki k yoki tangent alfa bo'larmidi? O'sha k imiz. Mana teng k ga. Shu k nechi bo'lgan bizda? 6. Mana buni soddalashtiraman. Asosda bir xil daraja nima qilinadi? 2 ni 2x qoladi faqatgina. Chunki birinchi bilan minus birinchi qisqarib ketadi, tushundinglarmi? Xo'p, minus 2 ni x-inchisi ko'paytirib 2 ni birinchisi deganim daraja qo'shilib turibdi degan. Minus 2 barobar nimaga teng? 6 ga teng. Mana buni t desam bo'ladimi? T ni kvadrati minus 2 ta. T minus 8 barobar 0. 4 kere 2 plus 2 chiqish kerak. Shunaqami? T2, T1 teng 4 ga, T2 teng. T nima edi? 2 ni x-inchisi teng 4 ga, og'zaki x teng. Tushundinglar-ya? Mana buni olib borish shart emas, chunki ko'rsatkich manfiy songa teng bo'la olmaydi. Esga tushdimi? Bu topganim x nima ekan? 2 degan joyga urinma o'tkazilgan ekan. Bo'ldi, qaranglar. Sizlarga savol. Mana buni to'ldirishim uchun mana bu joy nimaga teng? Kim aytadi? 6 deyishyapti. Kim yaxshi tushunmadi? Xo'p, funksiyadan hosil oldim. x0 ni qo'ydim. O'zi aslida nima chiqadi? K. O'sha k nechi o'zi? Chaqolni qo'yib ketsam bo'ladi. Shubha qilganlar, mana x bo'lim bor-ku deb turib, hosilam mana-ku deb turib, mana hosilam mana-ku deb turib, o'rniga nima qo'yib chiqish kerak? U nimaga teng baribir? K ga. K nechi bizada?
Shuni topadi baribir. Xullas mana bu joy 6 bo'lgan ekan. Y teng 6 bo'lgan ekan. Mana bu x minus x nolimiz 2 plus oddiy funksiyaga ham qo'yib ber deyapti. X nolni. Mana oddiy funksiyamiz. 4 2 ni qo'ysam 2 dan ayiraman 0,5 ni. 1,5 mi? 2 darajada 0,5 qo'ysam 1,5 mi? 2 ni qo'yapmiz 3 mi? 2 ni qo'yapmiz 3 bo'ladi shunda bu. To'g'rimi? Ko'paygan 1 taqsim ln 2 minus 2 kara 2 plus nima? 1. Mana bu narsa 2 nimasi bu? 2 ni kvadrati bo'lsa 2 ni kub bo'lib ketmaydi bu hozir shunda? 2 kvadrat bilan 1,5 ko'paysa. 8 minus 8 tushib qolar ekan qovus. Javobini chiqar mana bu joyda minus 3 ekan. Mana bu yoqqa minus 3 olib kelib qo'yamiz. Ochib soddalashtiramiz oxirida. Y teng 6x minus 8 minus 3. Minus 11 degan javob bor. Minus 6x minus 12 minus 10 2 15 ekan. Bor shunaqa javob? Tushunyapsizlarmi? Ishlaydigan savollarga narsa? Ha. Hop. Hosil olib tur, kaga tenglashtirding? Shunaqa. Hop, keyingisiga o'tdik. 45 ga qaranglar. 45 da toq juft deyapti, qaranglar. Maslahat aytsam, baraka topib ko'rlar. Toq songa juft sonni qo'shsa toq chiqadi desam, nima dedi deydi. O'quvchi analiz qilib o'tiradi-da shuni. Toqni, juftni o'ylab, gapni tarjima qiluvchi. Ya'ni meni gapim bilan fikrlash tezligiga bir xil ketmaydi baribir. Orqaga olib ketib qolaveradi. Tushuntira oldim gapim? Undan ko'ra bunday qilamiz. Fikr qilamiz. A bilan B ni qo'shsa toq chiqish kerak deb o'zi aytayapti. Toq chiqsin deb qarang. Bo'ldi, A ga misol uchun deylik. 10 tanladim. Bemalol. Plus 1 tanladim. Nechi bo'ladi? Toq chiqdimi yo'qmi? Rozimisizlar? Kimdir 5 bilan 2 tanlasin. Farqi yo'q. Xo'p, keyingisi. Xo'p, A bilan B ni ko'paytirish juft chiqish kerak ekan. Juft chiqish uchun o'z biz A ga nima 10 tanlagan, o'zi 10 chiqyapti ham. Juftni haqiqatan shartga to'g'ri kelyaptimi? Mabodo toq bo'lib qolganida o'zgartirani tanlashni boshla, tushunarli? Bo'ldi, keyingisi. A minus 2 ta nima chiqadi deyapti? Toq natural son chiqadi deb. Hozir ko'ramiz. Mana bu 10 midi? Bu 1 midi? 2 javob nech chiqyapti? Bizda nima degandi? Toq bo'lmadi. Birinchi sari tortish o'xshamadi, shoshmanglar. Mana birinchisini qaranglar. Nechta tanlaymiz? 9 tanlaymiz. Chunki toq tanlaymiz ataylik, qaranglar. Bunisiga nechta tanlaymiz? Plus yo'q, bunday qilamiz. 2 tanladim. Rozimisizlar? Mana A, mana B. Demak, qo'shsam toq chiqyaptimi? Ko'paytirsam juft chiqyaptimi 18? Endi ayirsam 9 minus 4 javob 5 toq chiqadi degan shartda bo'ldi. Shart oxirida A, B sonlar uchun quyidagi qaysi gap to'g'ri deyapti. Demak, A'imiz toq, B'imiz juft. Sizga javob bor ekan. Tushundinglar? Bo'ldi. Kamida javobga borib A ni ham B ni ham toq deyapti deb o'ylab turib o'quvchi toq son talab ko'rsa ikkita bir xil. 3 masalan. 6. Bizga birinchi javob nima chiqish kerak o'zi? A javob emas ekan deysizlar. Tushundinglarmi gapim? B ga o'taman. A juft B toq deyapti. A juft B toq bajaradi. Bajaradi. Juft toq bajarmay qoladi. Keyin C ga o'tib topib oladi, tushunarli? Keyingisiga o'tdik. 46. Ehtimollar nazariyasi. Qaranglar. 5 ta bir xil qog'ozchaning har biriga quyidagi harflardan biri takrorlanmasdan yozilgan. A, T, N, S, O yozilgan. Xo'p, qog'ozda yozib chiqishdi-da, aralashtirib olishibdi. Aralashtirib oldi va tartib bilan qutidan qog'oz olish boshlashibdi. 3 ta qog'oz olgan payt, bittalab qaramasdan olgan paytda son degan so'z chiqib qoladi. Shuni ehtimoli qanaqa deyapti? Chiqish ehtimoli deyapti. Tushundinglarmi? O'zi umuman sizlarga savol. Nechta harfimiz bor? Tasavvur qiling. Mana qutidan birinchi listni oldim. Savol. Ikkinchi listni oldim, uchinchi listni oldim. Bitta olgan paytimda S chiqishi mumkinmi yo'q, masalan? Mumkin. T chiqib qolishi mumkinmidi? Birinchi qog'ozim qanaqa harf chiqib qolishi mumkin edi?
5 xildan bittasi. Demak, 5 ta variantim bormi? Qaranglar. O'zi P klassik formulasi n taqsim m degan formula bor edi. M taqsim n. Bu yerda n jam urinishlar soni, m bizga kerakli urinishlar soni. Endi n deganda qaranglar, jami tagida mana bu yerda 5 xil variant chiqishi mumkin edi menda hozir. Masalan, deylik, masalan A keldi misol uchun. Nechta harf qoldi endi? Mana bu qog'ozim 4 ta qog'ozdan bittasi chiqishi mumkinmi? Bitta qog'oz chiqarib qo'ydim deb qo'yish. 4 ta qolib ketdi qog'oz. 4 tadan bitta harf chiqadimi, qaysi biridir? 4 ta variant bor menda hozir. Keyingisidachi? 3 ta. Hamma jarayon bir-biriga bog'liq. Ko'paytirsam jami 120 chiqar ekan. 120 xil variant bo'lishi mumkin ekan. Tushunyapsizlar? Savol. Menga kerakli kombinatsiya nechta? 3 ta. Qaysi 3 ta? Bitta. Son degan so'zda o'zi. Menga albatta S chiqish kerak, O chiqish kerak, N chiqish kerak. Son bo'lish shart. Tushundinglar-a? Son degani bitta tipi bor o'zi. Demak, bittagina imkoniyat bor menda. Albatta bu yoqqa S kelish kerak, O kelish kerak. Xullas S, O, N. Savol, S dan nechta harf? Bitta harf bormi? Bitta. Bir kala bir jam hammasi nechta bo'ladi? Bitta kombinatsiya xohlasanglar shunaqa qilsanglar bo'ladi. 1 taqsim 100 2 xatdan keldi. Mana bu 100 Xo'p, 60 mi xullas? 1 taqsim necha ekan? 60. Tushundinglar? Bo'ldi. Xo'p, buni tushundinglarmi hozir? Nima deysiz? 2 nega qo'shildi? Xo'p, qog'oz son degan so'zda 3 ta harf bordi, 3 ta yanaqa bor. To'g'rimi? Ya'ni, qaranglar. Biz tanlagan paytimizda har safar 5 ta qog'oz tanlamamizda 3 ta qog'oz tanlaymiz har doim. Tushundingmi? 3 ta. 5 ta qog'oz chiqarsam ekanmi? 5 dan 1 gacha olib borsam. Tushundingmi? 3 ta gap endi. Xos. Xos. Tushundinglarmi buni? E'tiboringiz gapimiz. Ya'ni 3 ta harf bo'lsa, 3 ta son olasan-da. Agar 4 tali harf bo'lganda, misol uchun 4 men 2 ga ham borardim. E'tiborli? Bo'ldi. Kretiga e'tibor beringlar. Kretida a x minus 2 ni kvadrat plus b x minus 2 ta s teng 2x kvadrat minus x plus 16. Xo'p, mana shu tenglik ayniyat bo'ladigan bo'lsa, a, b, c ni yig'indisini toping debdi. Xo'p, ayniyat nimaligini bilamiz, bir tomon ochib chiqib, bir xillar tenglashtiriladi. Juda ham oson misol. Xo'p, a x kvadrat minus 4x plus 4 degan formula bu narsa aslida. A ni ko'paytirib ketaman. Ax kvadrat minus 4 ta ax plus 4 ta b ni ochaman. Bx minus 2 ta b c teng 2x kvadrat minus 2 ta x plus 32. Xo'p, ayniyatda asosiy xossasi chap tomonda x kvadratlar, o'ngda x kvadrat teng bo'lishi kerak. Ax kvadrat teng 2 ta x kvadrat. Qisqarib ketsa x kvadratlar a teng 2 ligi chiqdi уже. Endi chapdagi x liklar o'ng tomondagi x likka teng bo'lishi kerak. Minus 2 ta x ga. Butun misol x ga bo'laveraman. A'imiz 2 edi. Minus 8 chiqadi. B javobi minus 2. B teng minus 2 plus 8. B teng 6 ekan. Tushundinglarmi? Keyingi ish. Mana bu ozod hadlari x ga aralashmaganlari x ga aralashmagan songa teng bo'ladi. 4 ta a minus 2 ta b c teng 32 ga. A'imiz 2 edi, 8 bo'ladi. B'imiz 6 edi, 12 ta c bo'ladi. 32. Ayirsam minus 12 ta c teng 24 ga, c teng minus 2 ga. A, B, c ni qo'shib ber deyapti. A'imiz 2, B'imiz 6, minus 2 javobi 6 ekan. Tushundinglar? O'tganimiz bunaqa savollar bilan? Bo'ldi. Keyingisiga e'tibor berasizlar. Keyingi misolimiz demak 48. Mana sig'irish harakat qilamiz. 48. 3x minus 12 ni qo'sda kvadrati 4x minus 12 katta yoki teng 3x minus 12 4x minus 12 qo'sda kvadrat. Xo'p, tenglikni yeching debdi. Javobdan kelib chiqishi ham mumkin. Ishlasa ham bo'ladi, qiyin emas. Birinchi shiylar qisqartirib olmaylar, bir chiziqdagi osonlari bor ekan. Tushunarli? Mumkin emas. Xo'p,
Butun misolni chapga olib o'tasizlar minus qilib. Olib o'tdim. Mana bunaqa misol o'qib qolamiz, qaranglar. Tushundinglarmi? Qayta yangi qator yozmadim. Bir xil ikkalasi. 3x minus 12 bitta kichkinasi chiqib ketadi. Bir xil ikkalasi. Demak, mana bu chiqib ketdi hozir bizda. Ikkalasi bir xil bo'lsa, mana bu chiqib ketadi, to'g'rimi hozir? 4x minus 10 ichkarida nima qoldi, qaranglar. Bundan bitta qavat qoladi, bu chiqib ketsa. 3x minus 10 ayrul. Hop, keyingisi. Mana buni bitta qoladi. 4x minus 10 2 tushundinglar ma'nosini? Mana. Nimalar qolgan? Katta yoki teng 0 dan. X'larim to'g'ri. Mana buni hisoblaylikda. Nima qoladi ichkarida? Minus x qoladi. Qisqarar ekan-a? Bitta minus x qoladi ichkarida. Minusni berib yubordim. X o'zi qoladi. 3x minus 12, 4x minus 12. Kichik yoki teng nimadan? Har bittasi 0 ga tenglashtirib chiqiladi, to'g'rimi? X teng 0, 3x teng 12, 4x teng 12. 10 ga obod deyman, birato'lasi. X teng 4 ga, x teng 3 ga. Son o'qitamiz. Birinchisi 0, 3, 4 oraliq. Plus minus 0 dan kichkinasi kerak. Minusni bo'yab qo'yamiz, tushunarli? Bo'ldi, to'g'ri javob minus -dan 0 gacha. Birlashma 3 dan 4 ga. Tushundinglarmi? Keyingisi. Hop, 49-savoliga qaranglar. Hop, kim ishlamadi? 49. X teng 15 ekan. X ildizda x minus 27, x minus 9 plus 3 ildizda x plus 3 bo'lingan 6 taqsim 3 minus ildizda x minus 1 minus 3. Xullas mana shuni hisoblab ber deyapti. Aha, hozir. Qaranglar. Kelishamiz sizlar bilan ildiz osti x ni a deb olamiz. Kvadrat berim kelasiga ham x teng nimaga? Aning, ya'ni ildiz osti x kichkinasini a deb oldim. X ni o'zini nima qilasan endi desa, kvadrat bersam x ni o'zi nimaga teng bo'lar ekan? Tushundinglarmi? X lar o'rniga a ni qo'yamiz ildiz osti x ga. X o'rniga a ni fikr qilinglar. Mana bu yoqqa nima keladi hozir? A kvadrat. Bu yoqqachi? Ko'paytirish bor. A kub bo'lgan, tushundinglarmi? Tushunding? Minus 3 kub deb aytib bordim 27 ni. Mana bu nimaga teng? Minus 9 ni shuni ishlab olmoqchiman. Rozimisizlar? Xo'p, barobar mana bu qismini o'zini hisoblab ko'raylik, chiqaring. Mana davomini yozaylik. Plus 3a plus 3. Tepani ochsam a minus 3, a ni kvadrat plus 3a plus 3 ni nimasi? Qisqa ko'paytirish formulasi. Bu a minus 3, a plus 3 degan formula bu. Bitta ayir, bitta qo'sh, to'g'rimi? Xos. 3a taqsim a plus 3. Ketdimi kelasi? Mahraj teng bo'lsa surat nima qilinadi? Qo'shib qo'yiladi. A kvadrat 3ta a plus 3 kvadrati plus 3ta a taqsim a plus 3. Bu nimani beradi? A plus 6ta a plus 9 taqsim a plus 3. Qisqa ko'paytirishim bu yana formulasi. Plus 3 ni qo'shtirib emas. A plus 3. Qisqardim bular. A plus 3 nima qoldi? Zo'r. Bu yoqqa o'tdik. Bu birinchi ish bo'lsin. Ikkinchi ish. 6 taqsim 3 minus a minus nima? Ikkinchi xavf ishlayapmiz-da. Bu yoqqa 3 minus a berdik. 6 minus 3 plus nima? Minus kirgan sezdinglarmi ichkariga? Pastda nima turibdi? 3 minus. Qisqartirsam 3 plus nima qoladi? A 3 minus a. Ikkita javob nima qilish kerak? Bir-biriga bo'lish kerak. Uchinchi ish. Birinchi chiqqan javobim a plus 3 bo'lingan 3 plus a 3 minus a. Teskari o'girilsa bo'lishda ikkalasi nima qiladi? Tepaga chiqqan 3 minus nima qoladi? To'rtinchi ish. 3 minus a inga ayrasa nimani deyapti? 3 lar nima qiladi? Minus a qoldi. A nima edi? A nima edi? Olib kelib qo'ydim. X nima edi? Olib kirsam minus ildizda 15. Tushundinglar? Erinmay ishlash kerak. Faqat boshqa narsa yo'q bu yerda hozir. Xo'p. Belgilash kirsa yaxshi ko'rinadi-da. Buni belgilashsam chiqaveradi. Faqat ko'proq tasavvur qilish kerak-da. Belgilasa tasavvur qilish sal kamayadi, osonroqlashadi, osonroq ko'rinadi.
Xo'p, keyingisiga o'tdik. 50-savolga qaraylik. 50 ta fx 9x plus b. B ning qanday qiymatda funksiyaning qiymatlari kamayuvchi bo'ladi? Shoshmay turinglar. Kimlar noto'g'ri ishlabdi? Qo'lni ko'tarsin. Xo'p, xo'jayin savol. Qanaqa funksiya bu funksiya? Tushuntiring. O'suvchi funksiya. Savol, o'suvchi funksiya kamayuvchi bo'lish uchun k ga bog'liq. Savol, k nima bizada? 9. Savol, b nima bo'lishidan qat'iy nazar bu barmaligicha qolib ketaveradi. B ni o'zgarishi o'sish kamayish ta'sir qiladimi? Yo'q. Demak, b ga xohlagan son tanlashni tanlayver, ta'sir qila olmaydi bar bu narsa deyapti. Tushunarlimi? Agar mana bu joyda sizayotgandek bx bo'lganida edi, b kichkina son bo'lsin 0 dan degan shart olar deydi. Kim b 0 dan kichik degan javob tanlagan, o'shalar xato qilgan. To'g'rimi? Shunday qarab, kamayuvchi funksiya b 0 dan kichkina bo'lish kerak degan bosib yuborgan bo'ldi. Fikr qilinglar, mana kasiga qaranglar. Demak, xulosa, bu aniq o'suvchi har doim. Mana funksiya o'z-o'zidan nima bo'lishi kerak? B ning ixtiyoriy qiymatida. Tanlagan paytda foydasi yo'q, baribir o'suvchiligi qolaveradi, tushunarli? Kamayuvchi bo'la olmaydi deb qo'yibdi o'zi. 51 ga e'tibor beringlar. Xos. Hozir to'rbit shakli bor ekan, xo'jayinlar. 87 beta alfa 79. To'rtburchakka tashqi chizilish sharti qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradus bo'lishi kerakmidi? Demak, qaranglar. O'zi bizdan alfa minus beta nima bo'ladi degan savol beryapti. O'zi alfa plus 79 nimaga teng bo'lishi kerak? Beta plus 87 ham yoki qarama-qarshi burchaklar yig'indisi teng bo'lishi kerak deb olsam bo'ladimi? Alfa beta gamma fi ga teng bo'lishi, xuddi shunaqa narsa. Teng. Beta plus nimaga? 87 ga. Betani olib o'tsam alfa minus beta olib o'tsa bu yoqqa javobi oson savol ham bor ekan mana. Bunidan yutgan vaqtingiz bu yoqlarga ishlatilinadi, xullas. Tashqida bu. Tomonlari yonsa, ichkida. Xo'p, keyingisiga o'tdim. 52 sig'armikin amallaymiz. Xo'p, birinchi savolim shuki, qaranglar. Kim ko'paytuvchilarga ajratib ishladi? Ko'paytuvchi ajratib, ana x minus 1 x minus 2 ga qo'yib ishlab qo'ydi. Vet har bittasini chapga olib o'tib guruhlab, kim qildi shu ishni? Qo'lni ko'tarib balandroq. Tushunarli. Cho'zilib ketdimi yo'q? Qiynaldinglarmi? Bo'ldi. Oxirigacha bora oldinglarmi ikkinchi savol? Yo'q. Bo'ldi. Tushundinglar o'zinglar ham. Ba'zi narsalar bor, qaranglar, bilib turibsizlar. Mana yo'nalish aniq bor. Qilaman shu ishni deyapsan, lekin bilyapsan, u cho'ziladi u ish. Tegmay tur. Bir narsani tushuninglar, bilish bor va o'sha bilimni uzoqroq yo'lda ishlash bor-da. Bu ikkalasi ham to'g'ri keladi. Ham bilasan, ham lekin uzun yo'l bilan chiqadi. Ya'ni unaqa ishlash kerak. Faqat undan-da osonroq biladigan savollaring bor. Shuni ko'rish kerak birinchi. Keyin bunga qaytaverasizlar. Tushundinglarmi? Buniga ketadigan vaqtda ikkita biladigan oson savolni ishlab qo'ygani yaxshi. Xo'p, qarang endi. Maslahatim. Turish bo'yicha kvadrat beramiz. Diqqat qil. A B. A plus B ni qo'shib kvadrat. Sal tezlashaman, rozi bo'lasizlar, qarang. A ni kvadrati degan paytda ildiz yo'qolib ketdi. Yozib ketavering bo'ldim. Tushundinglar? Plus 2 A B ildiz bilan yoziladimi? Plus B ni kvadrati deganda x kvadrat minus x minus 20 teng 2x kvadrat plus 7x minus 5 mi? Savollar yo'qmi? Sal fikr qilamiz endi. X kvadrat 2 ta. 10 ga olib o'tsam tushundinglarmi yo'qmi? Keyingi ish 8x ayirsam x 7x 10 ga o'tsa tushundinglarmi? 15 20 ayrilsa minus 5 10 ga o'tsa plus 5 bo'lib tushunarlimi? Nima qoldi o'ng tarafda? 0. Mana bu ikkini
Bu yoqqa bo'larsa nima qoladi? Savol, ikkita ildiz ko'payib 0 bo'lib turibdi. Nima degani bu? Har bittasi ildizdagi mana bu sonlarmi? Mana bu misolni x kvadrat plus 8 ta x plus 15 nimaga teng deyapti? 0 ga x kvadrat plus x minus 20 nichi? Tushundinglarmi? Ha, minus x ekan. Xo'p, tushunarli? Ikkita vet, ikkita vet qilamiz, to'g'ri. 3 kara 5. Minus 8 chiqish uchun kelasiga ham 4 kara 5 plus 4 chiqish plus 1 chiqish uchun nechta javob chiqdi? Hammasi to'g'ri degani emas. Aniqlanish soha bor hali. Fikr qilamiz, qaraylik. Mana bu javoblar bundan chiqdi. Minus 3 qo'ysa buzib qo'ymasmikin, tekshirmaylik. Bu 0 qilib beradi bari. Bu o'zidan chiqqan javobda bu. Minus 3 olmay qo'yamiz. Kvadrati 9. 9 plus 3. 12. 12 dan 20 ni ayirsamchi? Manfiy bo'lib qoldim ichkarisi. Minus 3 xato javob ekan. Buni 0 qilib beradi, to'g'ri. Lekin buni buzadi. Tushundinglar ma'nosini? Keyingisi. Minus 5 ni qo'ysam 25. Mana plus 5 30. Javob to'g'rimi? Bu aniq to'g'ri. Minus 5 ni qo'ysam, mana bu plus bo'lib ketib 50 bo'lib ketadi. Ortiq bilan chiqadim, qaranglar. Musbat ekan xullas. Minus 4 ni qo'yamiz. Minus 4 mana bu qatordan chiqqanmidi o'zi u? Mana buni bu yoqqa qo'yamiz. Minus 4 kvadrat 16. Minus 4 ni qo'ysam minus 32. 16 32 ayrilsa minus 16 qo'sh 15. O'sha buzdi. Mana uni balki buzmasa kerak, tekshirmaylar. Buzib bo'ldi o'sha bittasini, tushunarli? 5 qo'ysam aniq musbatmi? Hammasi musbat 5 ga oddiy 5. Xo'p, bu o'zidan chiqqan. 5 dan qo'ysa aniq musbat. Nechta javob to'g'ri ekan? Plus minus 5. Ildizlar yig'indisi deyapti. Qo'shsa 0. Tushundinglar? Savol yo'qmi? Xo'p, keyingi misolga o'tdik. 53 ga e'tibor berasizlar. 53 oson savol haqiqatan ham. Fx 1 taqsim 3 x kub minus 3 taqsim 2 x kvadrat plus 2 ta x plus 1. F hosila x teng nimaga? 0 ga. X ning barcha qiymatlarini toping debdi. Xo'p, hosila olib turib 0 ga tenglashtirib ber, teng nimani ishlab ber deyapti. Hosila olsam 3 ni oldinga tushsa x kvadrat, x ni oldinga tushsa 3 ta x plus 2 barobar nima bo'ldi deyapti? 0. 2 kara 1. Plus 3 beryaptimi? To'g'rimi? x1 teng 2, x2 teng 1. 1 va 2 degan javob bo'ladi. Va bu sistemali g'avs degani dona-dona olinyapti degan, tushunarli? S javob ekan. Xo'p, keyingisi. 54 chiqsa kerak o'zingizlarda. Hisob kitob juda ham oddiy misol. 55. Xo'p. Uzunligi ildiz ospiri 8 bo'lgan kesmaning uchlar radiusi shunaqa, balandligi 8 mm pastga yotadi. Xo'p. Strometriya o'tgan o'quvchilarimiz bor, o'rgatib ketishim kerak, qaranglar. Silindr bo'lgan. Balandligi 8. Ichiga 128 ga teng bo'lgan AB kesma solinibdi. Qiyshaytirib tushiriladi bu narsa. Ya'ni tasavvur qilinglar, sizlar bir narsani deylik. Mana bu idish misol uchun deylik, balandligi deylik necha? Masalan 5 sm bo'lsa, ichiga 6 sm-lik o'g'rit bir cho'pini kirgizmoqchi bo'lsam, chiqib qoladi tepadan. Sal qiyalatsam, yotqizibroq o'qisam, tagini sal bu yoqqa sursam, tepam bu yoqqa qochirsam ozgina qiyshayib kiradi ichkariga, to'g'rimi yo'qmi? Ya'ni sig'adi demoqchiman. Bu ham xuddi shunaqa. O'zi balandligi 8, lekin ichiga 10 dan oshiqroq bo'lgan kesma kirgizilyapti. 11 ga yaqin kesma, tushunarli? Bu demak qiyshaytirib olib kirilgan ichkariga. AB kesma uzunligi berilyapti. Radius 5 ekan. Asosiy radius 5 ekan. Hashimiz 8 ekan. AB kesmamiz ildizda 128 ekan. 64 kere 2 bo'lsa 8 ildiz osti 2 bo'ladimi? Xullas bor. Xo'p, yuqorisi yotadi. Silindr markazi o'qidan AB kesmagacha eng qisqa masofa. Bunaqa tipli savol ishlaganmidik sizlar? Strometriyada ishlagandik. Qaranglar. Mana bunaqa narsa bor. Mana bu joy radius, o'zimiz bunday qilamiz. Bunaqa tipli savollarni tortamiz bu yoqda asosiy. Tekstlik kesib olardik. Tekstlik olardik. Bu tekstlikni markazdan bu yoqqacha radiusimiz bo'lardi. Bu radius bo'lardi. Mana bu masofani topsam x ni
Shu masofani topgan, x topgan bo'ladi. Ya'ni x so'rayapti bizdan hozir aslida. Shu x ni parallel pastga olib tushsam, o'q kesimidan mana bungacha bo'lgan masofa chiqib keladi. Hozir uni alohida bir yasab tushuntirishga harakat qilaman. Radius 5 bo'lgan ekan. Bu yog'i 5 bo'lgan ekan. Mana bu kesmamiz jami qaranglar. 5 bo'lsa, hashimiz nimaga teng? 8 ga teng. Mana to'g'ri 8 ga tushgan. AB kesmamiz nechaga teng? Ildizda 120 8 ga teng. Mana bu joy to'g'ri bo'lib tushadi, 90 bo'lib tushadi, hozir ko'rdingizlar. Mana bu joy nimaga tengchi? Qanaqadir A ga teng. Bu degani A ni kvadrat katet 64 katet kvadrat 128 mi qaranglar? Olib o'tsam A kvadrat teng 64 ga, A teng nimaga? Mana bu joy 8 bo'lsa, bu yoq nechi bo'ladi? Mana bu x o'rtaga tushsa, teng yon uchburchak, bu yoq nechi bo'ladi? 4. Qanaqa uchburchak? Mana bu uchburchak. Katetimiz x kvadrat, 4 kvadrat teng 5 nimasiga? X kvadrat ayiradiganimiz 9, x nimaga teng? Ya'ni 3 4 5 degan sonlar bo'lgan. X'imiz javob 3 bo'lar ekan aslida. Endi qaranglar, ma'nosi. Mana shu tekislik bo'ladigan bo'lsa, agar mana bu diagonal bo'ladigan bo'lsa, misol uchun deylik, mana shu diagonal chiziq bo'ladigan bo'lsa. Mana bu o'q kesim, o'q kesim. Endi qaranglar-da, shu o'q kesim bo'lsa, ko'k chiziq ko'ryapti, sal bo'lsa ham. Ko'ryaptimi? Mana bu o'q kesim qaranglar. O'q kesimdan chiziqgacha bo'lgan masofa 10 bo'lsa, masalan, mana orasi, mana bu joydan 3gacha 10 bo'lsa agar. Savol. Mana marker uchini ko'ryapsizlarmi? Mana bu yoqqacha chiziqigacha bo'lgan masofa necha bo'ladi? 10. Bu degan tepadagi masofani topsang, o'rtadan bu yoqqacha masofani topgan bo'lasan. Tushunyapsizlarmi? O'shanchimiz tepani topib olaylik, ichiga kirgizamiz chizmani, aralashib ketib qoladi. Ko'rish qiyin bo'lib qoladi. Sizlardan mana bu nuqtadan tekislikkacha masofa demayapti. Ko'k chiziqqacha masofa deyapti. Savol, ushlab turgan joyimdan ko'k chiziqqacha masofa desa, mana bu uchiga ham borish mumkinmidi? Beroqqa ham borish mumkinmidi? Lekin eng qisqasi to'g'ri borganim. Mana bu to'g'ri borgani past bilan bir xil. Ko'k ustiga tushib qoladi. Teng bir xil narsa bo'ladi. Parallel ko'chirsa bir xil bo'ladi. Stereometrda xudo xolasa o'tganimizda chuqurroq aynan shunaqa misollar bor, ko'ramiz. O'tganlar biladi bu narsani. Tushundinglar? Xo'p, keyingisiga o'tdik. Xo'p, 56. 56 da sinus 4x minus kosinus 4x teng nimaga? M ga deyapti. Sinus kvadrat x ni m orqali bog'lab ber deyapti. Xo'p, bilamizki 4-darajalar ham kosinus 2x ni beradi. Faqat birinchi kosinus turishi kerak. Endi bilmagan o'quvchi nima qiladi? Sinus kvadrat x minus kosinus kvadrat x sinus kvadrat x plus kosinus kvadrat x desa bo'ladimi menim? Ya'ni kvadratini kvadrati desa, a kvadrat minus b kvadrat, a kvadrat plus b kvadrat degan formula bu. Ya'ni mana buni yig'sangiz 4-sini qaytarib beradi. Mana bu narsa joyi o'zgarganda kosinus 2x berardi. Esga tushdimi? O'zgartirsam oldiga nima chiqadi? Tushundinglarmi nima bo'lganligini? Savol, mana bu narsa nimaga teng? Yozmadim, teng m ekan. Endi savol, minus bu yoqqa berib yuborsam bo'ladimi? Bo'ladi. Kosinus 2x ni sinus bo'yicha ochish mumkinmi yo'qmi? Ochamiz. 1 minus 2 ta sinus kvadrat x teng nimaga? M ga. Oldida nimasi bor edi boya? Minus bor. Bu yoqqa buni olib o'tdim, buni bu yoqqa olib o'tdim. 1 plus m teng 2 ta sinus kvadrat x. 2 ni bo'lsam, sinus kvadrat x nimaga teng? M plus 1 taqsim 2 ga. Tushunmadim. Mana bu yerdan ha bo'lar ekan. To'g'ri, u ham to'g'ri. Menga ham shu fikr, sizga aytgan fikr. Xo'p, mana bu joyga bir bo'lib ketadi deyishyapti o'quvchilar. Bu narsa o'zini beradi. Mana buni sinusli ochib olsam, mana men kelgan sizlar. To'g'ri. Men kosinus 2x qilib ochibman. Xohlovchilar mana bu kosinus kvadratni sinus bo'yicha ochsanglar, mana bunaqa yetib kelasizlar. Bari xuddi shu javob chiqadi. Tushundinglar? Demak, m orqali bog'ladik. 57 menimcha shart. Son tanlab qo'ysanglar ham bo'ladi 57 da. Ikkita. Ha? Shart emas deysizlarmi? Qaranglar, maslahat. Kimdir har xil vaziyat bo'ladi deylik, mayli. Yaxshi gumonda bo'lamiz.
o'sha payt ishlamayapti, masalan qanaqadir vaziyat bo'lib qoldi, qilolmayapti, bitta narsani o'rganib qo'yamiz. Son tanlaymiz a, b, x, y'larga, masalan kamida a ga 1, 2, x ga 3, 4, y'larga 1, 2, 3, 4 tanlasin, shartda variantlarga qo'ysin, manfi javobga qo'ysin, 10 chiqadi. Variantlarga 1, 2, 3, 4 ni qo'yadi, a ga 1, b ga 2, x ga 3, y ga 4 qo'ysa, u ham 10 chiqsa o'sha javob to'g'ri bo'ladi, tushundinglar? Bu javobdan kelib chiqishi yo'li. Endi guruhlamoqchi bo'lsak, to'g'ri yozdim oxirini. Nima qilib qolsa? Ham to'n chiqib qolsa boshqasini tanlaysizlar. Ya ikkinchi son tanlandi-da. Xo'p, bunday qilamiz hozir bo'lmasa, mana bu joyda nima qilish kerak? Xo'p, mana bu joyda sherik qilsak bo'ladimi? 2 ni olib chiqib ketsak, x minus o'rnida 3 ta y. Mana bu joyga qaranglar endi. Qaranglar. Plus a ni olib chiqib ketsam, o'rnida x minus 3 ta y. Butun misolni mana bular bir xil bo'lib qoldim. X minus 3y chiqib ketsa, ichkarida 2 ta b plus nima qolar ekan? A. Yoki aytganimizdek son tanlaysizlar bo'lmasa. Keyingisi funksiyadan boshlang'ich oldik 58 da. fx funksiya berilyapti. Minus sinus x minus cosinus x ni qo'shtirib emas. Qaranglar, daraja bo'yicha boshlang'ich olamiz hozir biz. Avval ochib chiqishimiz kerak. Ichini ochib chiqsam, sinus kvadrat x minus 2 ta sinus x cosinus x plus cosinus kvadrat tashqarida nimasi bor? Bu nimani beradi? Minus kirsa ichkariga minus 1 bo'ladimi? Minus kirsa plus bo'ladimi? Bu nimani beradi? Sinus 2. Mana bizda funksiyamiz. Endi bunda nima olib ber deyapti? Boshlang'ich olamiz deyapti. Katta fx, birda boshlang'ichi minus 1 x, ya'ni 1 minus x yozib keta qoling. Plus sinus boshlang'ichi minus cosinus 2x murakkab bo'lingan 2 plus oxirida s. Tushundinglarmi? 60 ga qaranglar. 60-savolimizda kvadrat berilyapti. Tomonlari mos ravishda a, b, c degan uchlari. A, b, c, d. C, b vektorini a, b, c, d orqali bog'lab bergin deyapti. Qolgan tomonlar orqali bog'lab bergin deyapti. Xo'p, bir tomon davom ettirdik, tortib ketamiz qarang bu yoqqa. Davom ettiramiz bu yoqqa, davom ettiramiz bu yoqqa. Bitta xossani bilishimiz kerak. A, b vektorini teskarisiga b, a deb yozadigan bo'lsam, oldiga nima qo'yiladi? Shuni bilib olishimiz kerak. Endi qaranglar. Bu narsa nimaga kerak? Hozir ko'ramiz. Mana bu nuqtadan chiqib ketdim, aylanib kelsam, chiqqan nuqtamni tutashtirgan kesma yig'indiga teng bo'ladi, to'g'rimi? Qaytaraman. Mana bu nuqtadan chiqib ketsam, b, a vektor, a, d vektor plus d, s vektor yig'indisi haligi bc ga teng bo'lib qoladi. To'g'rimi yo'qmi? Endi qarang, bizga bc kerak. Bizga cb kerak. Mana buni joyini o'girsam oldiga nima chiqadi? Endi qaranglar, variantlarda biror mana minus bu yoqqa berib yuborsam, ichiga kirib chiqish kerak, to'g'rimi? Qaranglar. bc ni cb qildim. Mana oldiga minus chiqdi. ba plus ad plus dc mana. Bu yoqqa minus bersam hamma ishora nima bo'ladi? Minus bo'lib qoladi. Qarab turinglar. Mana shu holatda minusni berdim. Har bittasi oldiga kelishi kerak. Bitta bo'lib yubordim minus. Shunda cb qoladimi? Oldidagi minusni yo'qotish, shuni joyini o'zgartirsam nima chiqadi bundan ham? ab. Mana buni joyini o'zgartirsam. Buni joyini o'zgartirsam, shunda hammasini oldida minusi bor edi. O'girib oldiga chiqqan minusni yo'qotib yubordi, tushunarli? Demak, cb vektorimizni yig'indi orqali bog'lab berdi. Chunki formulada javoblarda minusli javoblar yo'qligi uchun, tushunarli? Demak, bir nuqtadan aylantirib olib kelgan nuqtamiz boshlangan nuqta bilan oxirni tutashtirgan kesma yig'indisiga teng bo'ladi. Bundan xossa bor edi. Biz o'tganmiz bu narsani. Va endi qarasak javobda bc emas, cb ni so'raganmiz shartimizda. Teskari o'girish hisobiga hammasi teskari o'girildi deb tushunsanglar ham bo'ladi. Tushunarli? Bo'ldi. Mana shu holatda javob bo'ladi.